Xudo samsa nimeniki UI ning ichiga total klasterni qursanglar. Bunga shu deyishganda Kubectl add customer demo deb qo'y. Qo'llanma. Yani PSVM. Qıpolsanlar mən nimediki ma o Google Meeting'in xat yazılan yerге plus tab yazıp qo'ysanlar. Plus tab evet etinglar. Evet sanlar mən şundan qarab turib qıp bo'pti deb qo'y. Okay. Dasa ma nima 5 ta hamda Kubectl'ningki to'rbikni yechib oldi. Yechilib bizning qilgan ishimiz 5 ta nima desa motor bekatni yechishimiz kerak shunami? Yechib miyagmani kirgizishimiz kerak, login qilishimiz kerak shunami? Bularni hammasini qilish uchun 5 ta biz WebDriver Manager degan narsani qo'yishimiz kerak. Cho'ng harf bilan yozsizlar W ni WebDriver Manager ma birinchisi shu. GitHubdan nima qilgan? WebDriver Manager. Biz aniq Chrome'ni ishlatamiz qo'sh, nima? Agar Chrome'ni ishlatmayman, Firefox qilmasam, Firefox driver qilsam bo'ldi. Lekin biz hozir Chrome ishlatgandan keyin Chrome driver qilamiz. Aniq setup. Okay. Bo'ldi endi. Endi ish nima desa, bir tal Chrome driverning bir tal objektini birini qura olaylik. Chrome driver down new Chrome driver. Babas har qana bir UI ning test automation qilsanglar, qanday qilishinglar, chuqum qilishinglar kerak bo'lgan bir bosqich mana hozir. Bir tal bir objekt qurib olishimiz kerak. Objekt orqali andan keyin tor bekat ochadigan degandek ishlarni andan qila olamiz-da. Shunga. Okay. Anikin driver deb misol get qilsam bo'ldi. Get qilib bir tal bir adresni ejelish kerak qo'shnami. Get qilib yoki double quotation qilma, undan keyin maniki adresni sizlarda bormi? Hammalarda men agar nim qilsam men yerga linkni avatib qo'yay. Avatib qo'y. Avatib qo'ydim. Mush linkni copy qiliblar. Yerga mani qilib qo'ysanglar, choplab qo'ysanglar bo'ldi. Choplab qo'ysanglar, shundan bu hozir tor bekatni ichib kirdi hozir. Meni misol men hozir bir qatim run qilay. Qaranglar. Tor bekat ochdi. Mush bosqichlarlar. Yani bipatmani bakchaq narsalarni qo'ymanglar. Oddiy bo'lsin. Her bir qadam bosqichni nima ish qilganligini tushunib men sonlar tushunchi. Bak murakkablashtirib kodni ishlaroq qilib masalar yaxshi. Okay. Hozir ham biz buni ochgan bilan lekin bu qarsanglar kichiklan bir ramkalar ochildi-ku bu. Misol qayta ko'rsatay sizlarga. Yecham sana danlajmi? Anlamadım ama küçük bir tane ramkalarni ochildi-ku bu hozir. To'xtab turing ama adresni kimga avatib qo'yasiz to'g'ri? Mehrigulga. Mehrigul mo kiralamda o'qimayman. Malik Satadashkichi. Qaysi kuni? Copy link. Şuna degan tema ne qilsangiz deb. Evet qo'y. Kira deb qo'yib qolsa kira. Okay, hozir ham men ramkani biz yo'g'onishimiz kerak shunami? Bunda yo'g'ontirsak bo'ldi, normalda biz mouselar, ama biz buni
Selenium Minimal. bilan Selenium orqali yo'g'antishimiz kerak avtomatik. Bu yo'g'antishning usuli mana keyinga torbekat yechib bo'lgandan keyin biz hozir mana 10-qurda torbekatni ochdik. Ammo 11-qurga hamda qanaqa qilamiz sana yana o'xshash driverni chaqiramiz. Amal bor xatlarni to'liq o'zinglar yozmanglar. Yordab yozsanglar mumkin va o'zi chiqadi-ku, bu yerda enter bossangiz mumkin chiqadi. Checkdan ekan. Checkda qaranglar. Biz hozir bu browserni yo'g'antmoqchi-ku, browserni yo'g'antish degan nima? Hisobda browserni manage qilish bo'ladi-ku, shunami? Boshqarish hisobda. Demak, manage degani bosamiz. Enter. Check it. Ana bu ramka-ku, ramka window. Onun yana check it qilsak, maximize qilsak bo'ladi. Full screen degan hech qanday menyularim chiqmaydigan, ko'rinmaydigan, to'liq yo'g'nab ketgan ahvol bor. Va uni normalda ishlatmaydigan bo'lgankin shuni maximize qilsak yetarli. Okay. Ham qaranglar. Men de bundan keyin bosqichlarni hammani bir qatimdan run qilib chiqmayman, lekin ma bosqichni bir aniq bir bilib olishinglar uchun run qilay. Mana qo'zg'alib o'zi run bo'lib qoldi hozir. Endi qaranglar. Nima desanglar, mana shu UI test qilganda qaranglar. Amal bor. O'sha aytib olgan torbekitinglarni bir taldan qo'yib turib qolganlarni ham yangidan chiqqanlar har qatim run qilib bipatman chiqib ketadi-ku, ularni itib deb. Bir tallamki aytib qo'yinglar, itvatmanglar buni. Itvatmay turib, mushning ustidan nima qilamiz? Mashq ishlaymiz-da. Kodni mushning ustida turib yozamiz. Qanday yozamiz desanglar, hozir motor bekat aytib bo'ldi shunami? Endi bizning maqsadimiz ramkaga normalda biz motor bekatni asliq yo'g'antib bo'lgandan keyin miyagimda check it deb bir taldan xat yozamiz-ku shunami? Username'ga. Demak, xat yozgan ya'ni biz kompyuterga topshirishimiz kerak. Shunga ma xat yozgan ya'ning ramkasini ustiga kelib inspect qilamiz. Qilsanglar mani bundaq qo'yib matrabga ko'rsanglar yaxshi. Ma mouse'ni kunkisini bosib, miyaga manda bossanglar. Qaranglar, dal mana shu o'rinniki input degan nimasini topadi. ID dan username ga ID ishlasak yaxshi hamdim. Okay, endi biz buni undaq qilish uchun xohlasanlar sizlar web element qurib olsanglar bo'ldi. Yoki bo'lmasa qurmay turib bilan bevosita ashaga xat yozib sendga qildigan qilsanglar bo'ldi. Men web elementni buni qurib olay. Web element user, ya'ni men bunga 1 ya 2 bunda xohlagancha user deb yozib qo'yman. Username input box deb aniq bir yozay. Tang deb yozib hisobda qarang, maramkini men tunitpamoqchi hisobda. Tunitpamoqchi. Endi bu ramkini men topqizish uchun nima ish qilman? Bu yerda qaranglar, hamma narsa uchun, torbekat etish uchun, uni yo'g'antish uchun, hammasi uchun men driverni ishlatyapman bu yerda. Ma driver, Chrome driverning bitta obyektni ishlatyapman. Chrome driverning obyektni ishlatyapman. Shunga bu yerda yana ma bir tal web elementni bir qurib, obyektni qilib olgandan keyin elementni ism qo'yib olgandan keyin bu tang deyman. Yana driverni yana qaytadan chaqiraman. Chaqirib chekit qo'yib find element qilaman. Find element qilib double quotation qilib find element qilib tirnoq ichgandan keyin by. Men bu yerdan qilsa id to'g'ri shunami? Username degan yana nimasi? idc username de id ga sen topgandim-ku. Shundan bo'lgandan keyin miyaga by id deb turib qildim. No. Ben double quotation qilib ana ichiga chaplab qo'yman. Men bitta semikolon. Demak, hozir meniki men bitta element qurib oldim. İsmi username input box va buningki buni hozir oldi burun kompyuter maya deb bilib bo'ldi, ko'z bilan qarab bo'ldi hozir menga. Men bu yerga faqat bitta xat yozsam ham bo'ldi hamda. Hamdiki bosqich. Men bu yerga yozgan xat nima bitti? Nima automation ma? Nima automation deb password. Miyad bağlayamaz. Test automation kan. Test automation degan xatni yozaman.
Ben yani pek çok murakkablaştırmayı. Halsı onlar bunu bir tal array qilsanglar bo'ldi. String array qilib ham username'ni bir tal birinchi element 0 indeksdagiga, passwordni birinchi indeksdagiga bassanglar bo'ldi uni. Lekin men uni qilib qilib hozir bakli diqqatni boshqa tarafga ketib qolmayli, array qilib tashlashtirmayli. Udullam kenim qilayli hozircha. Endi hozir maqsad ma ramkaga username bermoqchi. Maqsad shunaqa ekan. Username input box ne qilib send case degan narsani ishlatma. Send case. Okay. Buni nima qilaman endi? Bayaqanqi username emas. Test automation degan gapni. Ma username'ni nega mashni bergan deyman. Anan ekan. Mana keyingilar check case no plus case open mashni case enter daq o'tma. No, buni ras enter qilmay ekanman, ras enter qilmayman. Chunki nima ish qilsanglar, men buni nima enter qilmayman desanglar. Chunki men miyada username bir bilan enter qilsam, miyada men passwordni bermadan deb chiqadi o chaqda. Men enter qilmayman. Hech qanday bo'lmaydi hisobda. Men miyaga bir narsa burib, anan keyin miyada enter qilsam, shunga qaralama password yoki username xato bo'ldi deb. Miyada enter qilishim kerak. Miyada enter qilmayman. Demak, men endi maramkanimni endi nima qilasam bo'ldi hozir. Inspection. Inspect qilma. Inspect qilganda men password kam bunosmi. Endi bu yerda yana o'xshash. Ana keyinga gaplar 16-qurning. Endi men passwordninkini bunda shaklda qilmay. Men manda password username'da bir tal web elementini qurib oldim desabda, u keyin endi bu web elementga anonimkin username bergandim. Ish qurla yozgandim. Yani agar men keyin agar men web elementni ishlatadigan bo'lsa, undaq web element qurib olsam yaxshi. Agar ishlatmaydigan bo'lsa, uni qurib o'tmaylamkin. Bevositlam qilib olsam bo'ldi degan gap chiqdi. Tushunarmi? Okay. Driver. Men hozir menda endi hech qanaqa web element qurmay turib ham qilaman. Bir so'ol so'raymi-ku? Agarda biz shu bergan elementlar, bergan narsani qayta ishlatmoqchi bo'lsak, anda bir qayta qurib olib qilsak bo'ladi. Agarda uni qayta ishlatish niyatimiz bo'lmasa, udullam yozib. To'g'ri dedingiz shu. Agar biz qayta ishlatadigan ish bo'lsa, chuqur web element qurib olamiz. Ya'ni biz web elementni 50 chuqur qo'shishimiz kerak. Qanday nima quramiz desanglar. Ma'noga bu password maxfiy numarni, username'ni biz birlaqatim birimiz qo'yib tugaydi. Shuna ishimiz tugaydi. To'xtab turinglar, men başta men passwordni nima qilay? Automation bir ish kuchli. Okay. To'xtab turing, men hozir men misol qaranglar, hozir ham ma'noda men hozir web element qurmayman. Qurmaylam, bevositlam. O'sha password yozib bilan enter bosishsin deb qilman. Buning uchun ma'vu web element qurish bosqichi. Men ma'noda web element qurmay turib ham ikki qadamni bir aqlamga bir bosqichda qilman, ammo web elementim qurilmaydi meniki. Faqat o'sha o'rinni tep bilankin passwordni bositma, enter bosib bilankin kirkitma hisobda. Buning usuli ma'vu. Driver find element by yani o'xshash id, chunki anada nimasi passwordni qotma. Passwordni ano idc password ga. Okay. idc password bunda bo'ldimi? Shuni ham de men bunga plus
Mana web element tepip aldım ben taxı. Web element tepip endi men bununla send case qilman. Hozir men bir web elementni qurmadim. Faqat bu yerda mar ramkining o'rnini kirib oldim va bu yerga birini chekdim. Endi hozir passwordni birishim kerak bu yerga. Bunday yozishim kerak. Mush yozishning usuli send case. Tushunolami? Bu send case'ga anakin ma keyingilam chekib qo'ydim. Ma elementimning keyingilar tepaga elementning keyingilam chekdim buni qo'yib send case qilma va bu send case'ning ichiga bir double quotation qilma. Ma o'z avtomatik chiqqan narsa ma case to send degan. Bu yerga double quotation ichiga ma bayatdan qilma passwordni birutma. Bir deb anakin mush send case'ga mush ramkining ichida turiblar, plusni besib turib cho'ng key bilan yozma. Cho'ng keyni bassanglar case deb bunda bir yer chiqadi. Org open chat deb bunda nima? Bunda selenium degan narsa chiqadi. Mushuni chekislar. Anakin buni chekit qilsanglar enter deb bunda ba. Enter. Bo'ldi. Shunlar hozir ma'qul usulda nima ish bo'ldi? Ben hozir ma'qul usulda hatto men mening login buttonning nimasi inspect qilishni hojat qilmadim. Chunki men login buttonini bosqizmay enter bosqizdim. O'zlamkin meni passwordni kiritib toplam enter bosib keyin kirgizdi sistemaga. Test baqaya. Kirkatdi. Faqat kirdi bu musha turdi hamda. Yani çünkü men davomini qilmayman da qilmadim da hozir. Shunda boshqa ona hozir ishlatibdi. Okey. Demak, ma'qul usulda demak biz hozir bu yerga kirdik hamda. Ham bizning hozirgi bosqichimiz nima? Customer list yani besishimiz kerak-ku normalda. Customer listni basamiz. Uniki add customerni basamiz. Shunday bosqichlar bor-ku. Demak biz mush bosqichni ham qilishimiz kerak hozir. Customer listni besish uchun customer listning ustiga kelib inspect qilma. Bundan qilsam bo'lmaydi. Shoma bir qatim mouse'ni nima qilib turib, meni besib customer listning ustiga keldim va bosdim. Mesela bunun dışında bir ID yok ki. Bu fakat mavi benimki kıymetli hesapta. Mazıram barbaralıqı mavi üzemliqi ma'yadaki expressni üzemliq qo'lda manuel yozishni o'rgatyapman hozir. Manuel yozishni hozir yozmaylik bo'ldi. Mana o'zimizdan bir şeyni kopya qilaylik, qaranglar. Dal mushnasining mushadni hozir tepadi-ku ma'urni. Mana sol tarafdagi 3 ta jekni besib bilan kopya qilib, copy express qilsizlar, copy express qilsanglar. Kopya qilmagan narsa qanday narsa desanglar, mana narsa. Menu customer Ulan bir yerde qarasanglar menu customer mana customer'ning ichidagi li ning astidagi li1 debdi. li1 bo'lishining sababi chunki bu yerda li'ning netisi bor ekan. Mana yerda boshqa bir li bor. Mana li1 ning ichidagi a ning astida debdi. Okey. Demek biz mush adresini qaranglar. Hozir kopya qilib olgango. Endi biz miyaga kirib biz buning uchun bu yana element qurib o'tirishning hojati yo'q, web element. U bir customer list degan bir knopkaning elementini qilishning hojati yo'q. Shunga driver ticket find element anakin by bunun hem de express oldu. Express bilan adresi sana buldu. Double quotation. Niye çaplayısla?
Bunda qıpla miyaga klik qilsanglar bo'ldi. Mana tirnoqning sirtiga chekitini qo'yiblar. Klik qilishlar. Maqsad miyaga birini chekish. Çeksak miya açılamaz mı çünkü? Yetişmeyotganmisizlar? Express'ning nimasini Nima? Ovozingiz bek bo'sh. Express'ning nimasini ID Ha, okey. Qaramda qiling. Men siz avat bermay, o'zingiz men bilan ergashib qoling. Qo'yishingiz bilan. Bunda qarang, motor bekatini hozir siz dastlabda mayada qo'shnami? Xohlagan 10 kungacha inspekt qilgandan keyin maramka dastlabda siznikida balki bunday achilishi mumkin. Ishonmaydi, bunday qilsangiz bunday holat keldi. Kelgandan keyin undan mayalik mouse'ni besib, mouse'ning kunkasini select an element degan. Besib şu an qarang, dalma customer listning o'ziga kelib, mana birini besatsangiz, miyamida chiqadi. Chiqqandan keyin mana sol tarafda 3 ta chekit bor. O'sha 3 ta chekitni besib copy qilsiz, copyga ekilib express, copy express qilsangiz bo'ladi. Ma full express emasmi? Copy express. Qilib ham copy qilsangiz ham bo'ldi. Hisobda mushnasi shu an ekan. Ma bosqichni men qaytadan qilay. İşte qilgan. Men mashada driver qandim. driverni bessanglar boshda. Bastık. O'xshash yozgan bitana web driver, Chrome driverni kelmasini driver deb bilaman. Sizlarni qanday yozgan bo'lsanglar mayli, lekin shuni yozishinglar kerak. Driver qilib bo'lgandan keyin chekit bosasizlar. Find element. Birinchisi. Find element emas, element chunki ha, iniqa element bo'lish kerak. Find element qayerga enter bosasanglar bo'ldi. Ammo shu find elementning ichiga hamda cho'ng b'ni yozib by chekit x deb yozsanglar express deb chiqadi. Çıktı. Okay, enter. Express'ni qilib bo'lgandan keyin o'sha expressning ichiga double quotation besinglar, basanglar o'zi avtomatik express expression deb chiqadi. Demak, dal mishaning ichiga boyatinqi copy qilgan expressni pass qilsizlar. Sizlarnikiga o'xshash mushlar chiqdimi? Digital slash id menu customers and li1 slash a deb chiqish kerak. Men shuni hozir add customer No? Nima? men qilmoqchi edim, men expect qilmoqchi edim. Inspect. Inspect, yeah. Nimani add customer ne? Yeah. No, biz hozir customer listda Customer list, yeah, customer list. Bastım. Customer list qarang, mana mouse'ning kunkasini ekyap, miya ekyap, customer listga bir bossiz. Bassangiz mana miya dal chiqadi. Qarang, miya qarang mana, xatga diqqat qiling. Miyada customer list deb xat bor. Demak, dal misha shu degan gap to'g'risi. Demak, ana miyaga sol kunkni, normal kunkni bossizlar, mouse'ning kunkasini besib qilsanglar chiqadi. Copy express. Copy qo'llanamdi. Men bosqandan keyin copy bo'ldi o'zi avtomatik. Mana misol men hozir chaplab qo'yay. Ha, chaplandi. O'xshash narsa. Qıldingmi? Men topamayapman. Nimani? Men copy qilib beklay desam, ID'ni chu. ID? ID emasmi express? Express'ni. Ayadın copy qilamatamsiz? Topamayapman. To'xtang. Qarang, men bilan o'xshash mashg'ul qiling. Qarang. Qarang. O'xshash mashg'ul qiling. Xohlagan bir yerga 10 kungacha bashda inspect qiling. Inspect qiling. Endi qarang. Men bilan o'xshash mashg'ul qiling. Mouse'ning kunkasi. Miya. Chatki. Bir şey bir bassangiz men ko'kirdi. Ko'k holat keldi. Ko'k holat kelgan ahvol ostida anonikin customer listning ustiga ekiling. Ekildim. Ekib birinchi chekib o'tamiz shaga. Chekib olsangiz endi ma chiqdi. ma ko'klik yo'qaydi miyada.
Çoxum besitishinglar kerak. Besitmay miyagimda akab qo'yib boshqa yana besib qo'ysanglar yana boshqa yana deb ketadi. Shunga miyani akab besitib qilsanglar ko'klik yo'qaydi. Yo'qolgandan keyin qaranglar miyada mana chiqdi. Customer list deb. Customer listeye aç çıktı. Manaki sol tarafdagi 3 ta jacketga besib copy qilsizlar. Copy. Express. Express. Men ulgurmay qoldim. Ulgurmay. Okey. Men qaytib qo'yay. Customer list element shunaqmi? Customer list. Qarang. Ma inspect. Qarang, agar qila olgan bo'lsangiz, Yo'q. man besib, men qaranglar. Ma bak muhim jumla ma'nosi esinglar Hamma. Ma ko'kran holat bo'lish kerak birinchi qadam. Mushna holatda anondan keyin qarang, nan tutsanglar shu nimasi chiqadi ma holatda. Bizning maqsadimiz customer listni besish yo'g'onligi uchun, shu customer listga ekib birinchi chekib olamiz. Chekib olsa qaranglar, ma ko'kranlik narsa yo'q edi hozir. Mening ko'krangi yo'q edi-ku. Qaranglar, bu yerda dalma tanlab bergan customer list degan qurma u. Siznikida mushna chiqdimi hozir? Hasanam. Ko'krangga keldim, ekilib customer listga kelsam sizga o'xshash bo'ldi. Customer listga bir ko'kranglik vaqtida birinchi chekib oling. Birinchi chekdim. Okay. Endi maya qarang, mana astidagi qurmada chiqdimi? Mana customer list degan mudaqma qur. Yes, chikosim. Aha, qargi. Tanlangan bo'lsa, okey. Undan so'ng mana sol tarafdagi 3 ta jacketni besib. Mouse'un normal sol knopkasini bassangiz bo'ladi-mi? Bigiz bilan basgan. Copy'ga kelsiz. Copy'ga keldim. Aniki Express, Copy Express. Ma full Express emasmi? Ma normal Express. Aslında sana ikkinchisi. Copy Express ekan. Ma bosqichni sonlar tutinglar. Copy qo'yinglar. Endi copy qo'ygandan keyin ben ma bosqichni men qaytadan yozay. To'g'ri. Tang yetishmanglar. Aldirma izbray. Driver. Biz yani bu yerda hozir nimish driver yozimiz sanlar biz tor bekat biz Chrome browserga bir ishlarni qilg'izishimiz kerak. Nima ish qilishiga qat'iy nazar. Shu sababdan biz Chrome'ning driversini chaqirib eklashimiz kerak. Biz uni Chrome driver qilg'izishimiz hisobda. Chrome'ning yuzida har xil harakatning hammasini mush Chrome'ning driversiga, miyada qurib olgan driver qilg'izganligimiz uchun shu sababdan miyaga driverning ismini yozib olishimiz kerak. Yozib bo'lgandan keyin chekitdan birini qo'yamiz keyiniga. Tushuninglarmi? Endi hozir biz normalda men sizlar ochmasalar bo'ldi. Qarab turinglar menga. Biz normal biz inson bo'lgandan keyin ko'zimiz bilan ko'ramiz mana. Customer list degan bir knopkaning bog'lig'ini, to'g'rimi? Miyada bir bosqildigan narsaning bog'lig'ini biz ko'zimiz bilan ko'ramiz va miyaga mouseni akab bunday bosimiz go normalda. Lekin bu kompyuterga biz deb berishimiz kerak. Deb bermasak bu hisobda ko'z bilan qarama, buningga sensor bekitmagicha ko'z bilan ko'ramaydi. Shu sababdan o'sha deb bergan driver chekit find element bir element izla deb anan keyin qanday izlaydi deganga biz bayada copy express qildik-ku shunami? Chunki ID'si yo'q ekan to'q. ID'si bo'lmaganligi uchun biz copy express qildik. Shu sababdan by ammo b'ni cho'qim cho'ng yozishinglar kerak. By biz ham ID bilan qilmadik, express bilan qildik. Shunga men x deb yozibdim. Birinchi expressni tanlab enter bosasanglar chiqadi. Miyaga cho'qim matrnaqning ichiga hozir o'zi avtomatik kirdi mana. Kirganda matrnaqning ichiga cho'qim double quotationni bossizlar. Double quotationni besib yetish oldinglarmi? Yetişip ben qilib bo'ldim. Okay. Undan so'ng miyaga 10 kun yaxshi. Ma'lum nimaning ichiga sizlar bu mouse'dan sirtiga chiqib yurib misollar bo'ldi. Misol Windows ishlatganlar Ctrl V bassizlar. Bassanglar ham o'zi chaplandi. Chaplandi. Hozir ham maqsad nima? Biz hozir faqat bir element tep bo'ldik faqat. Biz buni bilan tugmadi lekin bizning ishimiz. Biz buni hozir qandaq miyada ko'rgan hisob bo'ldik taqamda. Customer list degan knopkani ko'rdik faqat. Biz normalda biz inson bosimiz-ku buni. Klik qilishimiz kerak-ku. Klik qilsak qanday miya ochildi-ku normalda. Shunga ma'ning keyiniga chekit klik. Birinchisi. Biz setimiz semikolon qo'yildi. Demak, hozir mana ular besildi degan gap mana bu. Customer list degan knopka besildi degan gap. Tushunaldinglarmi?
Tushundik. Okay. Endi qaranglar. Customer list besilib bo'lgandan keyin endi ishni nima? Add customer qilamiz. Ma ko'nikni tepishimiz kerak. To'g'rimi? Mabinasini ner qo'ydik. Ma ko'nikni normalda biz add customerga kirishimiz kerak normalda. To'g'rimi? Hozir bu yerda customers degan yerda biz hozir bu yerda add customer qilolmaydi. Shu sababdan add customer degan yerga kirishimiz kerak. Kirish uchun qanday qilamiz? Yana o'xshash driver find element deymiz. Ama biz bu add customer degan ko'nikni biz qanday ko'ramiz uqmayman hozir. Buningda yana ID yo'q ekan. Qaranglar. Yani bayatdan o'xshashlik qilsizlar bu yerda. Mana besib bilan add customerga kelib besib qo'yasam bo'ldi. Bunda hisobda hech qanday ID'si yo'q ekan. Demak, buni ham expression qilamiz endi. Yetishalayapsizlar? Men yetishalayapman. Qaytadan ichmani. Menimcha men to'rbekatni uchratman. Uchratman shu yerni qaytadan. Ha, uchratman. Men bayal dedim-ku, agarda orliqda rang qilib, men to'rbekat 2dan birdan ortiq 2 ga 3 bo'lib ketsa, bir uchratsanlar bo'ldi, uchratman sana. Lekin kamida bir chiqib qolsin. Chunki biz mayada har vaqt mani nim qilamiz emasmi? Ishlatilgan bo'lgan. Ha, to'g'ri. Meni olimjon abiyoqi Express'ninki ko'p qilib Aşı qizdirib oldi, menu customers degan qizdirib oldi. Aslında kimda qarab baqsa, backslash qilaya, men siz chaqib yoqman, nasam ko'p aqli. Backslash chiqmabdi. Ha, qilib bo'ldingizmi? Ha, salam. Qarang, miya backslash chiqmabdi. Qarang, menyuning oldida baki bir backslash, keyin bir backslash botga. Nima chiqmaydi meni ko'payib qoldi. Siz qarang, siz vaqo qarang. Shu 18-qurdagi shu tirnoqning ichidagi. Ma tarafdagi, o'ng tarafdagi double quotation dan boshlab sol tarafdagi double quotation jamini tanlab double quotation için tanladım. No, en sırtdaki sıfatı men bir tal bağ ya da tırnaqdan. Unda şekil qilma, xato qildingiz. Ayakcha, okey. Uchirdim mana. Okey. Endi siz nimani aytsangiz, Chrome'ni, browserni pastga. Ko'rindimi? Siz hozir mana bu IntelliJ ID ishlatayotgan tarafga o'tkazing Chrome browseringizni. Siz IntelliJ ID'ingizni ishlatadi. Ha, okey. Qarangsiz endi men qilib qo'yay. Ha, shaqo. Customer list. Mana keldim, bir chekib etdim. To'g'ri bo'ldi. Mana men keldim. Buni bir 3 ni chekiman. 3 ni chekib Kopyaga bormiz. Kopyaga berib, bu yerdan copy express nimasiman. To'g'ri. Endi IntelliJ ID endi bu yerga mayaga paste qilaman shuni. To'xtaman. Ha. Talash nimaga keldingizmi? Qarang, sizga va tavsiyalarim amal bor, mouse'ni ishlatmay. Taxtdagi nimani short nimalarni ishlatishni dal siz hozir shu nimani o'zida ikki tal double quotation o'tirsizda. 10 kun boshqa vaqtida balkim double quotation sirtiga besilib ketib qolishi mumkin. Mouse chiqib qolsa. Shu sababdan siz ayak birini chekib olgan ekanlar. Ham siz control V ni besang chaplaydi. Ha, bo'ldi. Mana xato chiqmaydi. Mouse amal ba'zi ishlatinglar. Chunki mouse bir sizlar, bir narsa qilmoqchisizlar, shunga qilib bayatımı misal en axırda uçuruştum bir midrab ketdi misal diqqat qildingizmi uqmayman. Xatlar bir-birining orasiga kirib qoldi.
Şunlarga esiga gap bo'lmagansiz bizda tasop qoldi mousda agar xatolashib qolsangiz-chi. Şuna amal bak konuktasda raq məşğul qilishni ustulunlashib başlanğa. Nima yaxshi bo'ldi. Xatolik yaxshi, nima xatolik chiqmaydi u chog'da. Okay. Tamam da siz şey qilsangiz, nima stop qilsangiz Rahmat. Rahmat. Okay. Bizning maqsadimiz hozir biz miyada hozir ma'ni qilib bo'ldik. Customer customer listni besib bo'ldik. Endi hozir mana add customer degan ma'noni basmoqchi tushunami? Qaranglar, yana o'xshash ma'ni besib qo'yamiz. Besib add customerga kelib bir qatim chekitimiz maya chiqdi. Ma'ni qiladinglarmi? Qildim. Okay. Okay, unda qilib bo'lmasanglar, endi men chekib miya tanlab bo'lgan ekan, miyaga birini besib copy, ya'ni o'xshash, yana boyadan o'xshash. Copy express qilib olamiz. Copy express qo'yib, aka bir miya chapib o'tmaymiz-ku, lekin. Qaranglar, yana men qaytadan qilay. Driver find element. Ana shundan miyaga by, ya'ni find element nimga sen topma by express. Ana double quotation'ni basma. Mouse setmedim hozir. Hech qanaqa. Mouse setmayman. Control V. Mac'da Command V ni bassangiz bo'ldi. Anikin yana mouse setmay turib, mana konektorga o'ngga mangdigan konektorni besib bilam, yaga. Chekni besib bilam, keyiniga tirnoqning sirtiga klik tanlab bilam. Tugdi. Sabtma klik ol deydigan gap hozir. Qaraylar endi bu klik qilgandan keyin hozir meni yozib bo'lsanglar, gap qo'tanlab yozib bo'ldimmi deb, yozib bo'ldim deb. Shundan keyingi bosqichni ko'ramiz. Hamma ulgurmay qoldim, men qayta qilay to'xtagan. Ketib qoldim. Motor bekatda qarang. Biz hozir mana customer listni ichiga kirib bo'ldik-ku menda, to'g'rimi? Men cho'qim kirib olishingiz kerak. Bo'lmasa kirmasangiz mana add customer degan narsa menga ko'rinmaydi. Customer listni ichiga kirib olgan ekan, ma'nosini mousening kunuksini bir qatim besib deb add customerga kelib birinchi chekib qo'ysangiz, cheksangiz maya chiqdi. Ma'qul. Chiqqandan keyin mana sol tarafdagi 3 ta chekni besib o'xshash boyadan qilay. Copy qilsiz. Men qilib bo'lsangiz agarda qilib bo'ldimdan. Men qilib bo'ldim. Okay. Sen ham sizchi? Ana qilib bo'ldim, Express'ni qilib bo'ldim. Okay. Copy express qildik. Qandan keyin qaranglar, men aldirmay qilay. Yaxshi nim qilinglar. Miyaga men ta hozir hech qanday yozmadim taxi. Ujratim uchun yozgan narsamni. Driverni besib olgan ekan. Qaranglar, es qilinglarmi? Miyada hozir hamma qurdan meni driver chaqiryapman. Driver. Chunki men bu qildigan butun avtomat qilgan ishlarni hammasini driver qilg'izman chunki. Shu sababdan chaqiraman driverni. Driver check it. Yana o'xshash find element. Bu yerda quvvat qayishimizning hammasi o'xshash emasda. O'xshashni necha qatim qilamiz? Express qilib, double quotation ichiga boyadan qilib copy qilib olgan narsani Control V ni besib bilan choplaymiz. Qila oldingizmi? Endi men sal tiz ketib qoldimmi, o'qimayman ras. Driver check it find element va birinchisi men qilib bo'ldim mendan. Sanam gapimda shu find element qaranglar, mana bundaq. Okay, qilib qo'ygan bo'lsangiz yaxshi. Find element by express. Chunki men hozir express enter besirgan qilib bir patma narsa chiqdi uchun shunga yetishmay qolib qolsa, shuni hamma yozib o'xshamay deb qolib Express dalam qilgan ekan. To'g'ri, Expressdan keyin meni boshqa bir patma narsa chiqdi. Pass qildim. Okay. Men buni nima qilaman? Buni klik qilishim kerak-ku, shunami? Klik qildim. Enter. Demak, hozir men klik bo'lib bo'ldi endi. Men klik qilgan ekan miya chiqdi degan gap.
miya chiqdi. Miyalarni to'ldiramiz yenga bir-birlab. Maramklarni. Unga save qilamiz. To'g'ri, misol men hozir miyaga bir qalayim qilib bir narsa yozay. Men chunki nimishqa men buni yozmoqchi desanglar, chunki men hozir esimdan chiqibdi, men save qilgandan keyin men hozir qaysi ramga qaytib chiqaman. Shuni bilishim kerak. Okay. Chunki men agarda manasini save qilgandan keyin agarda bayatdan men bu miyaga add customer miyaga chiqishimdan tayin qaytib chiqishim cho'qim shu customer listga kirib qolishim mumkin. Bir tal customerni qatqandan keyin shu customer listga kirib qolma. Demak, u joqda yana qaytadan add customer deganni yana bir qatam besishim kerak. Mening demoqchi o'g'lim, demak, agar men bir qatam add customer qilib bo'lgandan keyin yana shu customer list degan batga chiqib qoldigan shu bo'lsa, demak, men dal shu add customer degan kuni bosgan yerdan boshlab bir tal loopni kiritishim kerak men. To'g'ri? Bo'lmasa har bir qatamda bir kashvoqchi add customer degan besib o'tirishning hojati yo'q. To'g'ri. Mishada mana shu loopga kirishim kerak men demak. Ya'ni dal ma bosqichdan boshlab men loopga kirishim kerak. Ma bosqichdan boshlab. Mani keyinlam loop boshlandi degan gap hozir. Mani oldidagilarga loop qilishning hojati yo'q. Loop qilsam bo'laverdi. Lekin ma'nodan keyingilarga cho'qim loop qilma. Chunki keyin takror qilavergan shuganiki mana bu. Shu sababni loop qilamiz. Okay. Customer listning ostiga qilamki, men shu loopni quramda qukam yoki mana bu add customer. To'g'ri. Customer list mana menu customers degandan keyingilar, shuni keyingilar enter bas bilan chunki biz hozir mana alli bir customer bu loopning ichiga yozilgan narsani bir qo'rni yozib qo'yibdik biz alli bir. Menimcha cho'qim shu add customer qilgandan keyin add qilib qo'ygandan keyin shu customer list qaytib keldi deyman bu aniqlam. Misol bir qadam sinab boqaylik, biz manual qilib boqaylik buni. Add customer. Misol qaranglar. Ayshamxon deylik. Ayshamxon to'xti deb qildi. Miyaga ism yozmaylik bo'pti. Emailga Aysham Patamxon. Aysham tamam Patamxon bo'lsin ma'qul. Patamxon @gmail.com bo'lsin. Anikin phone number yozmaylik chunki uyda hozir telefon nomeri ishlatmaydi-ku. Anikin nimaga cell numberga +1 604 724 0 634 qilay. Misol ma'ni qaranglar, ma'ni drop down danglar, o'zimiz buni random qilishimiz kerak. Bir qatim note olish kerak, yana bir qatimda balkim yana note olish mumkin, yana bir qatimda yes, yana bir qatimda ma'ni olish mumkin degandek. Qalayim qanday tanlaydi ma'ni. Biz ashuna shaklda tuzaymiz programmani. Random qilib yozishimiz kerak. Random qilamiz. Lekin ma password hamda bir tal passwordni buni random qilamiz, ammo bu passwordni ikki ramga tang berishimiz kerak-ku. Ya'ni o'xshagan password turib qo'ysak xato bo'lib qoldi. Shunga men bu yerga hozir bir tal passwordni birini qilay. Misol mana bu passwordim bo'lsin meniki, ma qismi. Qalayim qildim. Chopildim. Save qilyaptim. Qaranglar. Customer list qaytib keldim men demak. Yeah. Demak, men bu customer list qaytib keldim va men bu yerda qaytadan yana add customer yana qaytadan besishim kerak. Ya'ni men qatam 1000 dollar account qilishim uchun customer listni demak customer list har qatamda qaytib kelma va bu yerda demak o'sha add customerni yana besishim kerak degan gapmish edi. Demak, shuni ishini biz bir tal bir loopni buni qilsak bo'ldi. Misol biz for loop qildik. For loop bo'lsin int buni hamda I desek bo'ladimi yoki bir narsa deylikmi? Misol I day muhim bir nima emasga bu? Muhim bir gap emasga. Tang 0 hamda I ning qiymati
nima bo'ldi? Ma'lum bir ya'ni qanchtal customer qatnama. Shuni miyada yozmanda. Misol men bu yerga 20 deb yozib qo'ysam bo'laverdi. Ha? 20 qatitamdi. 20 qatsaqmi bo'ldi, yoki bo'lmasa 2 mingni qatsaqmi bo'laverdi. Qancha o'zi? 75 larni qatmamdiq deyman hozir. Nima? Ha, mayli 5 ni qatsam bo'ldi. Lekin demakchi o'g'lim qanchatal qatqimiz kelsa, demak dal mishak yozamiz demakchiman. Tushunarlimi? Okey. Misol men bu yerga 10 deb qo'y. Tushunish bo'ldi-ku lekin, ya'ni nima ish? Alo? Chrome'ning nimasi? Vaqt tushib qapti. Okay. Alimcan, O. miyada ay ondan kichik lam yazamdık yoki ay ondan kichik yoki teng qilamdiq. Qanday qilsangiz mayli. U muhim emas u. Ya'ni biz bu yerda bu yerdagi nima uchun qarang, 10 degan bizning qanchatal akkaunt qurmoqchi bo'lganligimiz bilan munosabatlik. Ya'ni Customer to'g'ri. Oyninki birinchi qiymati 0 bo'lganligi uchun mayli 10 dan kichik desak ham 10 tal qiymat bo'ldi bu. Agar men teng qilib qo'ysak 11 tal bo'ldi. Misol uchadimiga 20 deb yozsak 21 tal akkaunt qurilib qoldi degan. Okey. Mani kichik deb qilaversak bo'ldi. Lekin amaliyot u bak muhim emas ekan. Chunki bu yerdagi maqsad nima? Akkauntning qancha akkaunt qurmoqchi shuni ham demakchi hisobda. Shuningdagi qiymat ma'lum hozir 10 degina. Misol biz buni qilsak 10 ming qilib qo'ysak, to'xtamay cho'glaydi bir soat. 10 ming tal akkaunt qaytadi-da. Ko'p kartni toshqizadigan gap akkaunt bilan. Oldi, rayim qilib 10 tal qilaylik. Okey. Shundan yana o'xshash bu yerda increment qilamiz. Okey, ma bosqichni qilib bo'linglar. Bo'ldik. Endi qaranglar, meni diqqat qilib, ma'nosini qilinglar. Meni sizinglarmda. Diqqat bilan sizinglar meni. Men sizish jarayonida agar bunda 20 yotib qolmas, mening matnni yana bundaq sizay deb bundaq qilib satsanglar, men xato olib ketajman. Unda chaqda qanaqa qilsizlar, miyaga yana qaytadan quyitib mouseni miyadan yana qaytadan da sizsanglar bo'ldi. To'liq sizib buni copy qilib qilganda men sizlarga ko'z tushunib qo'yatman, yana 10 kun besib turib qo'yatman, lekin buni Ctrl C ni besib turib qilsanglar bo'ldi. Apple'da Command C. Shu nim qilganga mafhum copy qilgan. Hemen copy qilganga. Lekin araso biz mayadras biz buni ras copy qilmaymiz ras. Cut qilamiz ras, to'g'ri. Miyani o'chirishimiz kerak buni. Command X oldu. Command X yoki Ctrl X juma. Windows Ctrl X. Apple'da Command X. Mana, men Ctrl X ni bosdim. Yana gap Ctrl V ni bosdim, chopildi. Men qilib qo'ygan keyin qaranglar, miyada qizillik chiqib qolmaganda. Ya'ni hozir diqqat qilmaylikqa bo'lib qolsa, o'xshash. Ben bunu çaplaş üçün Apple'da qaysını qildim? Command Nima? Nima? Çaplaydiganга. Çaplaydiganga Command V. Bo'ldi. Okay. Stop ketdingizmi? Maşallah. Tamam. Maşallah bu da bir tane. Nima? Bu da bir tane maşallah. Nima? Qayta gapiraymi? Qarang mana. Aslida 6 muddat tushunaman. Mayada mashab aldirmay, siz miyaga ichimda sizib oldingiz. Yaxshi sizing. Agar bunda xato sizib qolib, mousingiz qo'yilib qolib qolsa, hargiz miyadan tirishmang matarafdan keyin sizma deb. Unda siz bo'lmaydi. Shuni qaytadan, ya'ni miyani qo'yib deb
Qaytadan sızan ki mişayici to'liq sızılsın. Sızılgandan keyin siz Windows olgandan keyin Control X'ni bassız. Control bosib turib X ko'rsang. To'xtab Mana. turing. Agar bir qatimda muvaffaqiyat sizamsangiz, davomini sizma deb o'ylamayman. Davomini sizolmaysiz normalda. Cho'qim mouseni quruq yoki birini chekib o'tib, andan keyin yana qaytadan sizsangiz kerak. Shu. Meni faqat muammolardan ortiq ketib qoladilar. Yana Yo'q, faqat siz qanday zodi sizniki sharq. Endi u yerni tang nima qilib bo'ldim? Control X'ni bosma. Control X tanlab olgan bo'lsangiz, Control X bossiz. Yo'qolib ketdi-ku. Yuqayda shu kat qildik chunki. Yuqib kopya qilish maqsad shu. Endi siz for loopning ichiga kirib, qarang tirnoqning ichiga kirib, u yerga ham Control V ni bossangiz paydo bo'ldi shu an. Suni ko'rdik. Control V, okey. Bo'ldi. Bo'ldimi? Ulan. Okey. Okey. Qildingiz a? Ha. Okey. Qilib bo'lgan bo'lsanglar, demak, mana shaklda bo'ldi ya. Men for loopning ichiga kirdik, shunami? Tirnoqlar, hamma narsalar joyida bo'lsa, agarda. Bu yerda to'g'ri, agarda men kopya qilish jarayonida sal chiqib qolgan bo'lsa, misol qaranglar, bundaroq shaklda xato bir xil shaklda bo'lib qolgan bo'lsa, to'xtanglar. Control L ku deyman. No, Control L emas ekan. Control Alt L. Control Alt L. L. Control Alt L ni bassanglar, hamma kodinglar chiroyli shaklga o'zgaradi. Tirnoqlar joylarga killib degandekchi. Meniki Apple'da. Control ni basmaysiz, siz Command Alt L ni bassangiz bo'ldi. Command Alt L. Menikida alt deydigan narsa yo'q-ki, na? Alt misol qilib berimda bir irmash bir belgi bor-ku, shu belgini bosmayman. Chiqib shu commandning atrofidagi ham bir birinchi qurdiki, eng qurdiki. Option ku deyman to'g'ri. Option command option L ni bosib qo'ygan bo'lamdiki. Menikiliki hozir bek chiroyli bo'ldi. Ha, shu demak chiroyli qo'yamiz o'zgarmaydi haqiqatan. Beshida hamda bilib beqish uchun bundaq oldidagi bir nechta nimani bo'shliqni bosib o'chirib o'tib, bizlar satraq qilib, andan keyin Control Alt L yoki Command Option L ni bosib qo'ysak, bunda o'zgaradi degan. Okey. Demak, hozir biz for loopning ichiga kirib bo'ldik va birinchi job bu miyadagi nima deyman bu? Miyadagi add customer deganni bosdik. Bosgandan keyin nima bo'ldi? Miyaga kirdi endi. Miyaga kirgandan keyin mening maqsadim ma'nimi bir qatimda bosish, yana bir qatim bosmaslik hatta. Mas statusni. Buni random qilish. Balkim ba'zida bosildi, ba'zida bosilmaydi. Uni men random qilmoqchi. Xohlasanglar random qilsanglar bo'ldi. Uning uchun yana o'xshash ma'noga gap, ma'ni besib, ma'ni qilsanglar. Buni bilsanglar-ku. Inspect qildingmi? Inspect. Agar mening ramkam bak pastga chiqibdi, sal ustiga chiqaray. To'g'ri bu checkbox. Bunun mu ID'si yo'qkan, Ufkan? Mushugu deyman. Buna. Ma input. ID. Ha. Mavi chunki men nima desanglar, keyinga qarasanglar, qaranglar, ma'noni oldiga qarasanglar. Ma bizning topqinimizni qarasanglar, miyada. Topaligimizni qarasanglar, miyada ma qurg'ishugi. Bu qurda nima deb tutsanglar, image deb bakka. Bu rasm bu. Biz bu rasmni chekmaymiz amatda. Biz chunki ma'noni cheksak bir iqtidordan bir so'z kiraydi-ku. Demak, bu bir input bo'lyapti bu yerga. Bunach ma'lumot deyman buniki nimasi. Xatolashmasam, men to'xtalib, men o'zimning bu add customer qilgan narsamni qarab boqay. Card project ichiga. Status checkbox.
Ben bunu da Express bilan qilib tikaman, okey. Express bilan qilib timaman. Lekin men vaqtimda menimcha Expressni qilib tikanman, lekin menimcha men mana shuni ID bilan qilib boqaylik biz. Mana shu ID bilan-chu. Menimcha bu shu ID mi ishlamligini deyman mana da. Customer status debdi. Lekin buni type input bu checkbox demabdi lekin bunda. Yeah. Checkbox bo'lishi kerak aslida. Checkbox element checkbox bo'ladida. Customer status deb bakkan ekan. ID Ya şu customer status. value İsmi şey şu. Ya gelse keşke özgemek orası spende. Bizlik bu bir işletip bakaylı. Her ihtimal karşı. Tamam? ma'qul. Misal qanalar bana ya. Ma'no Status- gap. Status box'ni ichiga chaqmoq qo'ytamda, qilmamdoq. Ya çakmak mısınız buldu? Bunu çakmak kanalışkan nimesi yok münasebesiz bu hazır. Fakat ma'no tapaldыңlar şuna mı? Customer status ne? Topdim men. Ha. Sen Hayır. sizce? Okey. Mana dal shu customer statusga ishga jaksanglar, unda chiqadi. Undan keyin buni copy qilib olamiz. Mana 10 kungacha copy qilsanglar bo'ldi. Qila oldinglarmi? Copy. Oshni copy qilishni qayta bir ko'ksini afkam. Qarang. Menimcha- Menga dal shu ID-ga kelinglar, shunami? Yeah. Boshqa Mishada. yerga emas, boshqa qurg'a yoki ostiga, ustiga, yonga, o'ng so'lga emas. Dal shu customer statusni o'ziga kelib ishga chekinglarmi yana. Bas. Bo'ldi. Çeksanız, buldu. Andan keyin mouse'ni 10 kun çekip turib copy qilsangiz bo'ldi yoki siz command C'ni besing. Ashuni ishlatishni o'rganinglar. Amal bor knopkasini. Men hech qachon mouse bilan qilmayman uni. Command C'ni hozir men besib bo'ldim hozir. Men besib. Control C'ni. Command C'ni besib bilan qilsangiz copy bo'ldi. Bo'lgandan keyin okey, good. Endi bu yerga biz nima ish qilamiz? Yana o'xshash, yana driver. Ya shu checkbox'ni tepishimiz kerak-ku, shunami? Biz mana sinab boqaylik. Ya'ni shu ID bilan qilib boqaylik. Agar bu qilib qolsa, ish bo'yicha qilaversak bo'ladi. Find element by ID bu qatim. Yeah. Bu yerga double quotation. Qilinglar, yetishmayapsizlar. Ha. Nima qilib status. Abay- MD bu bir tal elementni biz nima qildik qo'shnami? Qo'ygandan keyin chekit qo'yib biz bunga hamda click. Sonra men bir şey dedim, ma'noda I am biriste men click qilganmi, nima qilgan? Submitmi? Bu narsa qaysini ishlatdim, uqmayman. Bu login function ki bu. CubeCard project'da ben bunu random qilgan so'rang. Bu hozir manda har qatim click ho'kisi degan. Lekin biz mana bir sinab boqaylik. Ma'qul. Okay? Ma'qul boqay. Aha. Tamam biz bunu da hozir click qildik. Hozir bu for loopning ichidan chiqmaydi. For loopning biz çünkü save qilmagan ekan, men xato chiqdi hozir men kodda. Mana xato chiqdi menda hozir. Men run qilsam. Çünkü ikkinchi qatimda ma bu nimalarga add customer degan narsani topamaydi çünkü hozir. Çünkü bizde save qilmadik-da, o nimada. Add Aslında. customer qilib save qo'yatmagan ekan. Faqat men birinchi qatimda uni ko'raylik biz. Hozir mana bu yerda to'xtab qoldi. Save esa xatolikdan birisi bo'lmaydi. Exception chiqdi. To'xtab men sizlar qilmanglar, men qilay. Sizlar qarab turib turinglar hozir faqat. Bir sinab qilib beqish uchun qilmay hozir. Men sizlar qilmanglar. Ma'qul. Men nima qilay? Men faqat bir necha qatim test qilib boqay, balkim bir qatim haris mandras to'g'ri nima bo'ldi, klik qilish kerak. Klik qilamdi, qilamamdi. Chunki biz ID bilan qilib emasmi mana? ID ishlamdi, ishlamamdi. Shuni bilish uchun qatma.
Agar maqatim klik qilmay qolib qolsa, biz u chog'da ID'ni ishlasak bo'lmaydi degan gap. Express ishlasak bo'ldi. No, klik qilamidim abi. ID'si ishlamadi degan gap. Okay. Mush qurdik narsani topamadi degan gap mana. Biz undasa nim qilaylik. Men Express ishlataylik menga. Okay. Find element qilib qaranglar. Bayatdan ma eng oxirgi ma qurni ujrasalan buldujmi? Biz ID bilan qilgan o. Ma for loopning ichida ma birinchi qur, ikkinchi qurni to'liq ujurtinglar qolsanglar. Ujurt deb biz chunki buni Express bilan qilaylik. Chunki ID ishlamaydi. Tushuninglar? Ikkilangan mikrofon. Qaysi yurtda ma forninki for loopning ichidagi ma birinchi qur ma'g'u shunami? Ma klikanim qilgan bu. Ma birisi Express diye. Uning ostidagisi bir tal ID bilan qilganimiz bor. Eng oxirgisi checkbox'ninki. Ash ID'ning qurini ujurtinglar. Ujurt deb. Biz chunki ID bilan qilmaylik. Express bilan qilaylik. Driver. Ujurt bo'ldinglarmi? Oy, yo'q bo'lmadimi? Tasqatdim men ujratgan. Aldırmay qiling. Agar tanlagan vaqtida agar bir qadam xato tanlanib qolsa, qaytib davomli tanlashga tirishmang. Ma'lum darhol boshqa bir quruq yerga birini chekib o'tib, qaytadan tanlang. Chunki ash davoman tanlayman degandan keyin sizning tanlab bo'lgan narsangizning o'rnini almashtiradi boshqa bir quruqqa. Shundan kodingiz butunlay qizirdan ekan. Ma'qul. Sizlar nima tanlab bo'ldinglarmi hozir? Nimani? Express ne? Express tanlab bo'ldinglarmi? Okay. Uchirib bo'ldingiz lekin ha? Uchirib bo'ldim. Okay, unda. Men find element qo'yaylik boshda. By Express. Deb menga double quotation yozib qo'yib turib. Qilib bo'ldinglar mana. Ha, qilib bo'ldim. Okay, endi men Expressni bir izlab deb bitaylik. Express shu. Mana mushqur. Mushqur shu mana. Checkbox'ning. Meniki yana ikkilanib topoldim mana. Men hozir qilma. Ha, chiqdi meniki. Sen ham sizchi? Okay. Mana 3 ta chekni besib bilan copy qilingan, copy Express. Men choplashsanlar bo'ldi. Choplab bo'lgan ekan. Menga klik qilsanglar. Demak, ma'noda hozir tanlandi degan gap. Aya besildi. Men hozir sizlar tutib turinglar, men ma'ni run qilib qo'yay. Lekin bu for loopning ichida birinchi nima bilan bu oyning qiymati yani buna da yani exception chiqdi aniqla. Chunki bu for loopning xatoligi sababidan. Chunki biz save qilib qilmadik. Ikkinchi qatimda oyning qiymati 1 dan bo'lgan chog'da bu element topolmag'achqa shu exception chiqdi. Qaranglar mana chekdi hozir mana. Chekeldi. Okay. Exception bor, lekin o exceptionda chataq yo'q lekin. Biz chunki davomli yozmag'achqa shunga exception beryapti mana. Lekin qaranglar, biz hozir buni nima qildik desanglar, hozir har qatim chekidan qilib qo'ydik buni hozir. Har qatim chekildi bu. Albatta biz random ishlatamiz degan tuqqu. Ha, shu. Men faqat random ishlatmagan holatini ko'rsatdim hozir. Lekin biz uni random ishlasak bo'ladi. Random qilgan nima desanglar? Bu yerda randomning hozir bir narsani men gapimga qaytarganlar. Ikki xil ehtimollik bor shunami? Bir vos chekildi, yo'qmi chekilmaydi. Ya'ni uchinchi xil ehtimollik yo'q-ku bu yerda. Yo'q. Ha. Demak, random qilgandagi natija faqat ikki tanlab natija chiqishi kerak. Yo chekildi, yo chekilmaydi. Ha, 0 yoki 1. Ya'ni yo bo'lmasa ikki tanlab narsa chiqib. Ikkisidan birisi chiqishi kerak shu. To'g'rimi? Ha. Okay.
Undan sonra biz bu yerga biz o'zimizni mass random bilan qilsak bo'ldi. Mass random biza murakkab bo'lib qoldi. Lekin Java utilning ichidagi randomni ishlasak bo'ldi. Uni demak oson hamda, qulay. Qani qilaylik? Qulayını qilaylik. Okay, qolayini qildigan bo'lsa, undan so'ng qaranglar, mana for loopning oldiga kelib, for loopning ustiga chiqib turib mouseni. For loop kirmaymiz o bununda. For loopning sirtida turib, for loopning ustidagi yerga kelib turib, enter bosinglar bir qatam. Bu yerda bir tal randomninki objektni qurib olamiz, for loopning sirtida qurib olaylik. Lekin biz for loopning ichida turib randomni ishlatishimiz kerak cho'qim. Bo'lmasa xato chiqadi. Ben bir qilay. Agar da shu for loopning ichida ishlatish uchun uningdan burun shu randomniki nimasini qurib olish. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Uni qurmaydigan ichida ishlatamamiz uni. Albatta, ishlatilmaydi. Amaliyotda qarang, for loopni ichida turib qursak bo'laverdi, randomni. Objekt qursak bo'laverdi. Ammo lekin shu kodimiz run bo'lish jarayonida bizda xatoliklar chiqib oyning qiymati agar 10 ming bo'lib qolsa, jami 10 ming qatim objekt qurilib qoldi degan gap. Va bu run timening o'zida 10 ming qatim objekt qurildi va buning hammasi memoryada saqlanib mangdi. Shunga kodimiz ostilishi mumkin. Surat ostilaydi. Agar u objekt bilan bak chiqish qiladigan bo'lsa, agarda har bir tal objekt bilan bir potma ish qilamiz va 10 ming tal objekt qurildi. Shunga bu hamda sal yaxshi bo'lmaydi hisobda kodda. Tamam, kompyuterlarning surati tez haqiqatan, lekin yaxshi emas. Shunga eng to'g'risi shu for loopning sirtida turib objekt qurib olsak hamda yaxshi. Random deb qaranglar, mayat diqqat qilinglar, lekin sizlarnikidan balki men random deb United Coder deb chiqishi mumkin. Buni ishlatmaysizlar. Chuqur Java utilni ishlatishingiz kerak. Java utilning ichidagi randomni besishingiz kerak, chunki diqqat qilinglar. Chunki United Coderning ichidagi random biz o'zimiz qurgan klass olib qilish mumkin. Sizlarnikida bormi uqmayman, lekin menikida bor-ku. Menikida mi chiqdi? Ha, shu. Demak, uni tanlamaysiz. Qat'iy uni tanlamang. Chuqur bu Java utilning ichidagi randomni tanlashingiz kerak. Ma'qul. Okay. Tanlab besib o'tgandan keyin bu qanday gap yozsak bo'ldi hamda. Qalayim qanday yozamdiq, nima deb yozsak bo'laverdi. Hemen random deb qo'yaylik, yana o'xshash. Random bo'lsin, buni ismi, objektning ismi. Anki mi yagan new random. Yani Java utillanacak random jima. Qaranglar, diqqat qilinglar, ma oldidagi randomning or cho'ng. Cho'qim cho'ng bo'lishi kerak. Buna qilib, miyaga semikolon yozamiz. Bo'ldi ma for loopning sirtida qildigan ishimiz. To'xtab ketib qoldi. Endi midirdi. Ha, okay. Bo'ldi? Midrab bo'ldimi? Endi bo'ldi. Okay. Endi ma for loopning sirtidagi ishimiz tugadi bizning. Endi yana qaytadan for loopning ichiga kiramiz. For loopning ichiga kirgan nega kiramiz sanlar? Biz bu yerda maningga bir random ishlatmoqchidik-ku. Shunga biz sizlarni mani dan nima qilib turib bo'lsa materialni bundan so'lg'iroq qilsanglar yaxshi. Unda qilib mavzularni ekranini sal yo'g'roq chiqaringlar. Chiqarib ana meni eng o'ngdan boshlab so'lgacha, drivergacha tanlayolinglar. Tanlab oldinglarmi? Semikolondan boshlabchimi? Bir qo'yingizlar, tanlaysizlar. Talab oldinglarmi? Ay, qish ketdim ama. Bek ushulum, shu tanlash deganda har qatlam men Ay, tanlaganda hargiz men dedim-ku, 20 yat tanlab qolgan bo'lsanglar, hargiz davomini tanlashga tirishmanglar. Xatolisizlar. Unda bo'lganda 100% xato bo'ldi. Midrab ketib qoldi kodinglar, o'zingizdan o'zingizga. Cho'qim quyitib turib qaranglar, masalan, men demoqchiman, qaranglar. Men qaranglar. Nazimda tanladim. Mouse qulamdan chiqib qoldi. Shunga mening ma tarafini bundoq davomlashtiradi desanglar, qaranglar. Mouse'ning ostidagi narsaga ko'rdinglarmi? Nim bir tanlasi bor. Hozir qaranglar, yoki ma at degan ko'nibga. Ma at degan xat, atning keyin ID bor, mushulning hammasi, qaranglar, misol miyaga gap bundoq quyitib qo'yib qolsam, miyaga ketib qoldi. Xatolashdi degan gap. Xato. Buning keyiniga yandirish uchun Ctrl Z ni bosaman, Command C yoqimsa, nimada?
Makta. Men shuning uchun buni mundaq qilib tushunmay. Mayadan mundaq xato tanlab qolgan bo'lsa, yana qaytadan miyaga bir chik o'tib, yana qaytadan tanlash. Eng to'g'risi shu. Okay. Yani herkes qaytadan davoman tanlashga tirishmoqlar. Qat'iy xatolasizlar. Okay. Bizim maqsad ma'ni hozir tanlab olib, Ctrl X ni bosib, cut qilish maqsad. Chunki ma kodni biz randomdan ishlatamiz. Tushunarlimi? Men Command Z ni bosmayapman. Command X ni. Command X. Biz cut qilmoqchi maqsad. Command C degani copy qilish faqat. Copy qilib qildi, o qilib qoldi-da o joyda yana. Ctrl X yoki Command X ni bosinglar, copy cut bo'lib ketsin. Shunga ham hozir hamda biz dal mishaga ikkilanib qila oldinglarmi? Ha, okey. Endi miyaga biz nima ish qilamiz? Hozir random qilmoqchi. Random qilgandan keyingi natijani agarda bunda bo'lsa, bunda qil, bunda bo'lsa, bunda qilma degan bir narsa qilamiz. Demak, biz bu yerda if statement ishlatamiz degan. To'g'rimi? Okey. Unda esa if deb amaliyotda men if else qilsam bo'ldi, if deb qilib qo'ysam bo'laverdi unga. Chunki else ni qilsam bo'laverdi yana. If agarda random bayatdan qo'y. Qaralam yerdan next boolean deb ekan. Men hatta next integer deb uni manchiga bo'lib turib qilmoqchidim. Men next boolean lam ishlasam bo'lgan. Next boolean deblam. Men next boolean deb qilib qo'ydim. Demak, men true bo'lsa if ni kirdi degan gap. False bo'lsa kirmaydi degan gap-ku. To'g'rimi? Okay. Yerga cho'ng tirnoqni ochmayapman. Tushuninglar? Hisob ma'noda men random qilgan vaqtda next boolean desak, normalda men buni uchun qanday qila olaman? Misol random next deb qilsam next int deb xilma-xil sonlarni chiqarib turdi men uchun bu. Ama men bunga misol ya'ni bir sonni kirgizib qilgan gapda, misol bond chegarasini qilib bersam, misol 0 dan boshlab 2 gacha bo'lgan sonlarni random qilib beraydim ma buyruq menda. Lekin buni yozmoqlar hozir. Buning ehtiyojimiz yo'q. Men faqat sizlar ko'z tiqish uchun qo'yman meni. Mani biz ishlatmaymiz buni. Okay. Miyada hozir hamda men randomning next boolean degan ishlatdim. Next booleandan ki hisobda ikki tal narsani random qilib berdim bu. Ya false bo'ldi, ya true bo'ldi. Men o'zini yozib qo'yman, buni bir false yoki true tang deb o'tirishimning hech qanday hojati yo'q. False deb yozib o'tamsam bo'ldi. Chunki mana hozir sag'irib oldi bu. Bu sen bikamka yozding buni deb deydi. Chunki buning o'zi baribir ya false bo'ldi, ya true bo'ldi. Shu narsa yerda misol ma'noda bir ta false chiqsa, if ning ichiga kirmaydi. If ning ichiga ijro olmaydi. Agarda true bo'lsa, if ning ichidagi narsa ijro bo'ldi degan gap. Okay. Agar demak men true bo'lsa, men bayatdan bir copy qilib olgan, bir narsani cut qilib olgan-ku biz. Shu narsani menga chaplandi. Ichiga. Men tirnoqni echib taqqan bo'lsanglar juma malikna. Agar tirnoq echib yapmagan bo'lsanglar, tirnoqni bir echib yeb o'tib, boshda anonkin chaplanglar ichiga. Meniki yaxshi bo'ldi. Okay. Sanamjon siz qila oldingizmi? Besh-olti chiqamaydi. Yo'qdan endi ash pastga Aha. Qarang, bunaqa, qarang. Control V ni bosasiz. Control Z. V Control V. Qarang, misol misol if ni yozib bo'ldik shunami? Tirnoq ochimiz, enter bosamiz, tirnoqning ichiga kirdi. Tirnoqlar ochilib, yopilib bo'ldi va Ctrl V ni bossak bo'ldi. Yo'q, meni Ctrl V qildim, yo'q chiqmadi. Siz bayatdan Ctrl X qilganmi? Aniqda yana bir yerlarda boshqa Ctrl X qilgantingiz yo'q qilganti yo'qmi, tushunami? Yo'q qilgan. Tamam, okey, unda ishim bo'lmaydi. Unda qarang, men siz hozir mana bu if ning ichida shunami? Tirnoq ochilib, yopilganning orasidagi bir yerda qurda shunami? Okey. Ben unda uchirtay, men bilan tan qiling unda. Hozir men if ning ichida ekan siz.
Ne aşağıda? Ha, okey. Ma tırnaqlar echilib yepilib bo'ldi ya. Okey. Bu yerda qarang. Driver. Check it. Qilib bo'lgandan keyin nima davtang? Find element. Okay. By. Check it. Express. Double quotation. Qilib qarang. Endi bizning maqsadimiz miyatg'u shu. Mana checkbox. Checkboxni bir qatim tep qo'yganmi bu yerda? Sizningida agar uchratgan bo'lsangiz bor. Bu yerga kelib lam o'ng kuni sol kuni chekib lam copy express qilsangiz bo'ldi. Boshqa qo'rqinchmi? Copy express qilib mana tushirib o'tib, bu yerga double quotation ichiga Ctrl V qilsangiz bo'ldi. Aniki bu yerga nima qilamiz? Klik qilishimiz kerak. Ya'ni ikkilik sistema. Bir bo'lsa chekildi, bir bo'lsa chekilmaydi degan gap. Ya'ni butunlay Allohning o'rlashtirishi hisobda. Random. Balki 10 qatim sinishi mumkin, 10 qatim hammasi chekilib qilishi mumkin, 10 qatimda hech qaysi chekilmasligi mumkin. Lekin butunlay nima? Randomda. Biz oldin mo'ljallanmagan bir holat. Xo'sh, demak, hozir biz hamda yana chekib bo'ldik. Chekib ya chekmaymiz. Bu bosqichni o'tib bo'ldik. Endi title. Title bir narsa berishimiz kerak. Demak, biz bu titledimi yana bir narsa random qilishimiz kerak hamda. Tushunamizmi? Chunki title'ga nimalarni beralaymiz? Misol, Mr. Miss Mrs. No, qanoti? Mr. Miss, Mrs. Bundami? No, Mrs. Ben biz qanoti? Doktorlar Google kirgizgan. Mr. Mrs. Ms degan. Xilma narsalar bor. Yüz mana. Men bassam mana narsalar chiqdi. Ha, RS kana, RS. MRS. Bak. Alınca bizim maşını dolduruşumuz gerek mi bir şeyge hazır? Ya to'ldirmaysizlar. Bu hozir biz bir random qilamiz. Men sizlarga faqat mana to'ldirgan narsamizni ko'z totmayapman yana. Okay, sure. Misol hozir hamda yangi zamonda day degan gaplar bor-ku. Ular u deganchi unaqa. Erkakchilik aniq emas degandek. Biz ham ularni qo'llamaymiz biz. Shunga ularni ishlatmaylik. Lekin xilma-xil narsalar bor hamda. Misol to'ldirgan meniki nimda to'ldirgan bo'ldim, men doktorda to'ldirgandim to'g'ri, doktor bo'lsin. Diyor ya. Komisata professor bo'lsin, undaq bo'lsin. Ya'ni 1 2 3 4 5. 5 ta narsamiz bor bizning shuni to'ldira oladigan. Yeah. Okay. Demak biz 5 tal son chiqish kerakki, random qilganda. Shu 5 tal sonning har birisining bir hukm bor. Misol 0 chiqqanda Mr. bo'lsin, 1 chiqqanda Miss bo'lsin, Ms bo'lsin, doktor bo'lsin, professor bo'lsin. Xilma-xil ifodalaydigan 5 xil uslub, 5 xil nima bor? Shaklimiz bor. Shularning ichidan hisobda har bir qatimda o'xshamaydigan bir son chiqsa, random bo'lsa, shuningga aloqador bir dal xat miyaga yozilishi kerak. 5 dan birisi. Hammasi emas lekin-juma. Birini tanlash kerak. Ha, tushunolay maqsadda. Doktor Alimjon, professor Gulmira deb. Ha, shu to'g'ri. Dal shunaqa. Okay, barakalloh. Shunaqa bo'lsangiz, unda esa demak bizga bu yerda nima lozim? Bir random nomer lozim va bu random nomer faqat 5 xillam son chiqish kerak. 6-chi xil son chiqib qolsa bo'lmaydi, ya'ni bizning shartimiz tushmaydi. Chunki bizning hozir bu yerga kirgizilgan 5 xillam narsamiz bor va bu 5 xilning ichidan faqat birini ham kirgizamiz. Tushunolami?
Okey. Demek biz bu yerda yana bir qadam random ishlatamiz degan gapimda. Okey. Random ishlatgan vaqtimizda biz xohlasak switch case ishlasak bo'ldi. Yani switch case'da misol case'ning qiymati case 1 bo'lsa, 2 bo'lsa, 3 bo'lsa, 4 bo'lsa da deydiq-ku shunami? Ha. Switch case ishlasak bo'ldi. Men oldin qatimqisda ismini qilishcha nima qilgan for loop ishlatdim deyman o'g'lim. Switch case ishlatib boqaylik ukam. Ha, ma'qul. Qaralam men hatta manda bunda qilibman next end qilib ishkilik sistemni ishlatmoqman. Boshqacha mallasni ham dar ketib qolibman unda. Qanday bu if random false or true deb voy men my classning ichini tartib etyapmanmi mana. Vaqtlar qilgancha checkboxni. My classda tuzib turib qilibman. Hozir qista sal oddiy. Men random title'da yana bir tala bir my classning ichidan bir tala narsa tartib etyapman. Okey. Men buni random my classning ichidan tartib etyapman unda. Biz mana o'zimiz tuzayli bo'ldi uni programmasini. My class ishlatmaydi. Bizniki yo'q my classimiz. Ha, shu. Okey. Bo'ldi, o'zimiz yanında yozayli bo'ldi narsa. Hozir mana demak biz mana bilan checkboxni tanladik yoki tanlamagan qildik, shunami? Okey, MD deki ish nima? Xohlasanglar switch case ishlasak bo'ldi yoki bo'lmasa hatto switch case biz for loop ishlasak for loop ishlatib for loopdan qildi. Dal bayatdan continue yoki break degan narsadan qildi ekan. For loopdan qildi ekan. Ama for loop tıklayıverayım. For loop tıklamdık. Okey, bo'ldi. Lekin men for loopning sirtiga chiqib qolmaysizlar-jumi? Men for loopning sirtiga chiqib qolsanglarmaydim. Faqat men ifning sirtida turib qilsizlar. Men ifda biz faqat checkboxni qildik. Ammo men ifning sirtida turib biz keyingi qadamga keldik ham title'ga. Tushuninglarmi? Lekin men for loopning ichidan qat'iy chiqib qolmanglar hozir. Yo'q qiling. Mush add customer qilish jarayonida cho'qim mush for loopning ichida turishimiz kerak biz. 10 tal, ya'ni qancha tal bo'lsa, shuning ichida turishimiz kerak. Qat'iy chiqib qolmanglar. Ifning tırnağı yapılgan yani. Yapılgandan keyin mana ifning tırnağı yapıldı. Mashun asta tushdim hozir faqat. Asta tushib bilan. For loop qilay. Int j qilay endi. Ayqsam bo'laverdi hatto. Mana ayqsam bo'lmaydi to'g'ri. J qilishim kerak ekan. Chunki men nested for bo'lgan ekan. Ayqsam xato bo'ldi. J tang Jaytan 1 bo'lsin mana bu. 0 qilmayli. Chunki 1 qilishimdagi sabab 1 tamam 0 bo'lsin bo'laverdi ekan. 0. Qanday bo'lsa bo'laverdi albatta. Ya'ni lekin 5 talligini esinglarni chiqarib qo'ymanglarmi? Ma'qul. 5 tal narsa qilamiz biz bu yerda. Demak, birinchi qiymati 0 bo'lsa, 5-qiymati 4 bo'ldi degan gap, shunami? Ya indeksi. Indeks. Indeks 4 bo'ldi. 4 tang bo'lishi kerak yani. Demak, J kichik yoki tang 4 desam bo'ldi, yoki bo'lmasa kichik 5 desam bo'laverdi. 5 ni olamaydi-ku chunki. To'g'rimi? Ya'ni bu yerdagi 5 nima desamlar, bu yerdagi ma'nosi shu. 1 2 3 4 5. Noldan bassak mister chiqadi, birini bassak mis chiqadi degan. Ha, albatta. Lekin biz hozir mana bu total for loop bilan qilsak, hamma narsani tang besib chiqib turdi. Men for loopga illiqqa bir tal boshqa bir shart qo'yma. Shart qo'ygandan keyin ondan keyin yo misterni yo professorni chiqargan bo'ldi. Tushuninglarmi? Okey. Lekin men akaplar for loop bilan qilsak, bu kelib qolsanglar 5 ta narsani hammani besib turadigan gap chog'da. Tushuninglarmi? Biz xato yo'l ketib olmaymiz albatta. J++. Birdan keyin to'g'rilaymiz bu kodni to'g'ri chiqdi oxiriga berib. Men hozirlik qilishni tuqamoqlar. For loopning tirnoqni yeb bo'lgan ekanlar. Cho'ng tirnoqni ichib bilan enter besib to'g'ramagan. Tirnoqlar xatolashmasin. Okey. Biz hozir for loopni checker bo'ldik hamda. For loopning ichida biz ham nima ish qilamiz desanglar.
Yani megamda if'tin birini qulayli. If deb Eğer aha. Üm, To'xtanglar. Bir tane random sandığı chiqardik ekan. Random san hisobda ha to'g'ri. If J'ning qiymati qaranglar. J'ning qiymati tangmi deb selishtiryapti majmuan bu yerda. Chunki bu yerda J'ning qiymati 0 dan boshlab 4 kichik bo'lganda sonlar cho'klaydi shunami? Lekin biz tamam J'ga 4 0 dan boshlab 4 kichikmi qiymatni ola oladi. Lekin bizning bu yerda chiqmoqchi bo'lgan randomninki qiymatini biz bilmaymiz. 4 ni ola qaysini oldi ya'ni eng yaxshisi biz mani oson bo'lish uchun mani 1 mani tang qilaylik. Chunki 0 dan 4 kichik bo'lgan qiymatlarni qilish uchun randomning sal matematikasini jiqroq matematik ketib qoldi ekan. Shu eng yaxshisi mani 1 dan 5 gacha deb bilinglar. 5 kimi tang bo'lsin. Shunday shaklda bilinglar. İşte qilib. Masal qolayroq bo'ldi. Ma tangmi dedik. Nimaga tangmi? Random. Randomninki next int deyli. Next int deb oh. Ha, to'g'ri. Mani 5 desak, maras 0 ni olaydi ras. Mavo. Ma 0 ni olaydi ras. 5 ni olamaydi. Ha, bo'ldi, unda ma 0 olsun. Bo'laversa so'g'dak. Ma 5 dan kichik bo'lsin, ha. Kechiringlar. Xatolaşmasam ben 0 ni olaydi. Da bo'lsin. Hozir men shuni olaman. Ya'ni ma'nosidan qarang hozir. Men random next int degan 5 kichik bo'lgan son deganda 0 dan 5 kichik bo'lgan sondan bir talni chiqarib turdi. Random qilib chiqardi bu. Random next in. Random qilib chiqardi va misol deylik, masalan, qaranglar. Aynan qiymati 0. Aynan qiymati 0 bo'lgan chaqda randomdan chiqqan son 4 deylik, misol. Birinchi qatimda. J bilan 0 bilan 4 tang emas-ku, shunami? To'g'rimi? Yani demakchi o'zim tushuna olamanmi? Men randomdan chiqadigan son 0 1 2 3 4 degan sondan birisi chiqdi. Ha. Xatolashmasam ham deb. To'g'ri, men bu yerda eng yaxshisi men buni bir test qilay. Sizlar qilmasanlar bo'ldi, mana faqat qarab turinglar managa. Qaniyman bir tal test deb bir tal projetim bor timlamishada. Group meeting. Ha, test. Böyle. Sizlar qilmanglar mana. Ma'qul. Mana dalam qo'yiblar. Hoppa. Ben random Java random down new random assout random next int deb 5 day 5 desem ben mana birine çıkarım duran qilib 0 mi chiqqandi? Biraz random son chiqdi, 5 kichik bo'lgan sonlar chiqdi. Lekin ismdan chiqibdi, misol 1 chiqyapti hozir. Ha 0 ni oldik ekan. Mana 0 ni olar ekan. 0 mi chiqdi hozir? Lekin 5 chiqmaydi lekin. 5 ni olamaydi. 4 ni oldi misol. Qaranglar mana random qilgandan keyin 5 kichik bo'lgan sonlar debdim. Qolayim qan sonlar chiqyapti mana shunami?
Yani 0 ne vatıdı, 4 ne vatıdı, 3 ne, 2 ne degendek elip bazılarına bak bu deyat da aşkındak. Qalayım qallar misallar çıkıdı ama 0 alalaydı, 5 alamaydı yani. Tamam. Testini açtı gidiyor. Demek manadan 0 manada yani mananın kıymeti 0'dan tatip 4 küçük olan kıymetlerini alalı ekan. Endi qaranglar, mayadımı C'nin kıymetini ben 0'dan 5'e dedim 4'ni alalaydı. Bu endi çögülaygan bir kıymetten bu C degan kıymetten. Evet, ma kod ancha bak yaxshi kod olmadi. Asli men buni switch case ishlasam yaxshi bo'ladi asli. Switch case hammadan taqimak pechatildi. Lekin ishim bo'lmaydi. Mana ularni o'xshash selishtira olamiz. Chunki J ning qiymati dastlab misol mana randomdan hozir misol 4 chiqdi deylik, masalan. J ning qiymati 0 bo'lgan chaqda, demak 0 dan 4 ni selishtirdi. Xato. Yana bir qatim cho'glaydi. J ning qiymati 1 bo'ldi. Bu qatim yana bir qatim random qildi. Lekin boyatin 4 olmaydi jumayimdi bu qatimda. Yana bir qatim random qildi mana. Yana bir qatim random qildi. C'nin qiymati 1 bo'lganda balki bundan 1 chiqishi mumkin yoki bo'lmasa yana bir qatim 3 chiqishi mumkin. Yana nima emas. Hattoki bu 5 qatim selishtirsa hech kim chiqmasligi mumkin emas. To'g'ri chiqmasligi mumkin. To'g'ri chiqmay qolib qasqana oldi. Xato oldi degan kod. Bir narsa besilmaydi hatta title'ga. Mening maqsadim ma'noda bir narsa tang bo'lsa, bir title'ga bir narsa besilsin demoqchidim. For loop'da belki hech qanday bir narsa besilmay qilish ehtimalim bor. Title uchun. Lekin switch case qilsak chuqur bir narsa besildi. Kamida bir besildi. Men boshda for loop'nikini qilaylik, tamam? Qilib boqaylik. Lekin ehtimolliq ashuna bir ehtimollik bor. Hech qanday title'ga hech nima besilmay qilish mumkin. Ba'zilarnikida. Ba'zi akkauntda besildi aniqlam. Şuna sınaylı boptu. Okay. Endi ma for loop'da agar shunga tang bo'lsa, tang bo'lib qolgan vaqtda shuningdagi qiymatni besib deylik. Biz buning uchun nima ish qilamiz? Miyaga bir arraydan birini qurib olaylik. Ya'ni array qilishimizga sabab nima? Ma 5 tal qiymatni saqlashimiz kerakmi? Hala bu yerda men for loop'ning sirtida qo'ymoqchiman hozir. For loop'ning sirtida string array bo'lishi kerak lekin bu. Eng ustidagi for loop qofkami? Ha, eng ustidagi. Men randomning astig'lamay gaplam. Randomni men for loop'ning sirtida qolgan qo'y. Mishaga sanab bo'ldi. String deb cho'ng yozib yozib, unda tirnoqni ichib yeb bo'lsanglar. Bunun hem de ismini bu array'nin ismini title deylik. Title'da biz koyalım. Tamam. Qo'llanami? Cho'ng tirnoqni, budir tirnoqni ichib olgan ekan. Bunun ichiga bayatın ma'nosini yozdim. Sizlar meni yozinglar bir qatimdan. Bunda double quotation ichiga kelib Mr. Double quotation yozmabdim. Double quotation ichiga chekitlar bilan qo'shib qilinglar bo'lsa, nachi? Ular Mr.ning keyinida chekit, normal bir chekitlar yozilgan. Har birisini ayrim qilib ekanmizda. Ha, shunaqa. Men yodimda ham kopiya qilib qoldim, sizlar uni qilmaganligim uchun men ayrim qilsanglar bo'ldi. Shunaqa qilamiz ham. Chunki bu array bo'lgan ekan, arrayning elementlari her bir tane element double quotation ichiga kirdi string arrayda va araliqlarga patchlar bilan ayrilishi kerak. Demak, qaranglar, mana arrayning hozir 0-chi elementi Mr, ikkinchi va birinchisi mana Miss, Mrs, Doctor, qaysi Miss bo'ldi buni o'qidim. Ma Miss qo'yayman, ma Mrs. Okay, Doctor, Professor. Deb bo'ldi 0, 1, 2, 3, 4. 4-chi element olacak. Okey, endi qo'llanami ana? Qo'llanami? Az qoldim. Okey, qo'llanamiz. Oxirisiga qoldi.
Lekin şu manınki hazır en yaxşı usuli hamda switch case bekrak yaxşı. Ma for loop işletken qaraganda hazır ma'qul usulchu. For loop'dan bulayurdu. Lekin for loop'da hech qanday bir narsa kirmay qilishi mumkin. Ya'ni ramkaning ichiga mayagicha hech kim kirmasligi mumkin. Asham ehtimollik bor. Ya'ni 10 qatim sinsak bir necha qatimda hech qanday bir narsa kirmay qilishi mumkin. Chunki ma for loop faqatlam 5 qatim cho'glaydi. Bu 5 qatim cho'glash jarayonida taliga ma random qimmat bu fordagi j'ning qimmati bilan teng bo'lsa kirdi. Kirmay qolib, agar teng bo'lmay qolib qolsa ehtimollik bor. Teng bo'lmay qolish ehtimolligi. Teng bo'lmay qolib qolsa, u chaqda nima qolgan gap? Yoki bo'lmasa biz bunday qilsak ham bo'ldi bu cho'qim kiralish uchun rost. Cho'qim kiralish uchun miyaga int deblam int title index day title index deb bir integer bilan qilib oliblar. Ma'nosi ne? Miyat turib bilan bir o'tay. Ya'ni miyat bilan random qilasan mana. Mana for loopni mana ichidagi mana nesat forni ichiga kirmay turib bilan. Miyat bilan random qilasanki, buni uchoqda 5 qatim random qilmasin. Va bir qatim random qilsin miyada. Randomdan bir qatim qilasan. Qilayotgandan keyin miyada bir tal ya 0 ya 1 2 3 4 degan sonni biz chiqadi miyada. Aniqlam. Va shundan miyadagi ma j'ning qiymatlarini silishtirsin. Ma title indeksni. Tushunammi? Ma'qul ehtimolda 100% bir tal title'ni kirgizdi ayaga. Birdi. Bayatın qatimliq ehtimollikda title'ga kirgizmay qilish ehtimolim bor. Shu sababdan men bunday qildim. Men to'liq ko'chirib bezinglar. Biz bo'lsanlar gap qo'tinglar. Ma'qul. Title random. Yani bayatınki mavu random next int 5 degani mavu if'ning ichiga yozish bilan mavu for loopning mavu ichidagi for loopning sirtiga yozib qo'yishning xilli cho'ng bir farqi bor. Ikkisi o'xshash niyat yetalaymiz, ammo agarda uni avu ichidagi nested forning ichidagi forningki ichidagi if'ning tirnoqning ichiga yozib qo'ysak, ucha random qilgan nima har qatimda forning har qatimliq j'ning qiymatida har qatim bir for loop bo'lgan vaqtida bir qatimdan random son chiqadi va bu yerga random son agarda ta'limimizga j bilan teng bo'lib qolsa u yerga ramkaga bitta narsa yozildi. Agar teng bo'lmayli qolib qolsa bu j'ning qiymati shu aran 0dan 4 gacha bo'lgan qiymatlarni olganligi uchun bu cho'glab 4 gacha bir qatim cho'gilib olsa, uning uchun o'xshamaydigan bir random sonlar chiqib qolib qolsa, har qatimda j'lar o'xshamaydigan bir qiymatlarni olib qolsa, shundan nima deymiz? U chaqda hech qanday bir narsa berilmaydi degan. Ya'ni title'ga hech qanday bir narsa kirgizilmaydi degan. Lekin ma'noda chuqur bir narsa kirgizildi. 100%. Chunki miyada biz boshda ma for loop kirishdan burunla bir qatim random qilamiz va buni title index degan bir index integer qiymatga burutimiz. Demek miyadlan bir tal 0 ya 1 yoki 5 4 degandek sonlar chiqdi. Chiqqan sonni mayaga burvatdik. Endi men for loop kirdik. For loop kirib j'ning qiymati uchalash jarayonida title index degan sonni teng bo'lib qolsa, bu chaqda miyaga nima? Mening qizil chiqib qoldi ya. Okay. Sizlar nima qo'ying? Men bir miyaga narsa boqay. To'xtang, nima qiling? Share qiling. Desktop share qiling. Qarab qo'y. Bo'ldi, o'xshaldi. Sorry. Okay, o'xshalgan bo'lsa. Men 5 ni boshda bo'ldirayotmay, bon degan o'zim qulamda yozib qo'yibdi, men qizir qoldi. Oo. Bunday gapni hargiz yozmadim. Shu misol qarang, ekranimni bosib share qilay. Mushna ranglik mushna narsalarni qo'l yozmaysizlar. Buni men o'zinglar son yozib qo'yib enter bossang, lamp ko'z chiqadigan narsalar. Okay. Mayfning tirnog'ini yechib yapdinglar. Hozir share qilib boqamsiz.
Sal tatinchoqchimiz sizning kodingiz. Nari qizir qoldi? Hamma Yaxshi turmamdi. oppoq tumamdi. O ya, sol tarafdagi nimalar? Ha, kodingizning bir yerlarda xatolik bor, lekin bizning hozir ekranga chiqqan yerda qizillik yo'q. Siz midirib beqqan, nada qizillik shunaqda? O, sizning tirnoqingiz qarang, qarang, 37-qurdagi tirnoqingizda bir xatolik bor. Siz chu qarang, Ctrl Alt L ni bossangiz boshda. Bir kodingizni bir ratlang. Pəstə 5 dal anda tırnaq buluş kerak, çoğ tırnaqdan. Xalqan bir tane bir quruq birini chekib o'tibsiz boshda. İçiga kodqa. Endi Ctrl Alt L ni bossangiz. Ha, okey, endi pastkiroq tushing. Okey, sizning tirnog'ingiz qarang. 36-qurda. Uning siz tirnoq bormi? Pastkiroq tushib qo'ygan yana davomli. Ha, tirnoqingiz yo'q-ku. Balkim siz sal ustiroq chiqing. Tırnaq qalmış. Bir atal tırnaqni besib enter besib o'ting boshda. Yepib lekin. Okey. Yani bir tane enter besib. Yani bir tane tırnaq yepdim. Aman siz dal tırnaqni uchratgan gapda bir emas. Okey. Lekin to'xtang, bunda sal bundan nima qilamiz? Sizning for loopning sirtig'i chiqatmagan sizga. Cho'ng for loopning ichidan qayta chiqarmasimiz kerak uchun biz. Okey. Bo'ldi. Bu to'g'ri. Good. Nima qilamiz? Diqqat qiling, shu cho'ng for loopning ichidan chiqarmasligimiz kerak uchun biz. Diqqat qiling, mush loopning sirtig'i chiqarmaylik. Ma'lumcha. 23-qurdagi mening kodimdagi 23-qurdagi loopning sirtig'i chiqarmaylik. Toki shu add customer qilgan butun bosqichlar tugab bo'lguncha ishni ochib turishimiz kerak. Endi qaranglar, bu yerda hozir if agarda dedik my title indexga va random sum bilan j ning qiymati tam bo'lib qolsa nima qilishimiz kerak? U joyda ayaga bir tal xatni bir birishimiz kerak. Xatni naga birimiz boshda mayaga. Ma ramkini qo'yinglar boshda. Ma titlening keyindagi ma ramkini tepelinglar. Tepelinglarmi? Qaysini ifkan? Ma titlening keyindagi ma ramki bor-ku. Çoğ nima? Ma ramkini xat yozgan ya'ni. Ma titlening dal o'ng tarafidagi. Okey. Xat yozgan Mr. taraf turib deganlar. Ha, mush ramkini juma. Dal to'g'risi qo'llanadi ekan. Dal ma titlening o'ng tarafiga juma. Inspektimiz başne. Ha, inspect qilib, qilsanglar ID'si cast title. Cast title yani ikkinchi bilan copy qilinglar, Ctrl C, yani Command C qilib olinglarmi? Ha. Şimdi siz Mr. deganlarni No, yazmışsınız bunu. Bunu yazmışsınız mı bunu? Yazmay aksının özünü Fakat var. ben bayatı yazıp koğaçka şunu oturup kalıyor. Ben ne kutlamış? Box'un o'zi nima inspect qilamiz. Aha, inspect qilib, maramkini. Title'ning kayni o'ksini. Anikin ID'sini copy qiling. Ctrl C. Cast title degan shu'g'i. Aşağı chiqdimi? Ha? Okey. Ben kopya qilib qo'ygan bo'lsanglar, unda esa qaranglar, bu yerda endi demak, mushning ichida biz yana ash ramkini biz tepishimiz kerak-ku, shunami? Uning uchun nima qilamiz? Yani driver, yani qayta chaqiramiz. Driver find element. Mush bosqichlarni bak yaxshi tushuninglarmi? Nima qilib biz driver ishlatyapmiz? Chunki driver bizga aşağıdaki qarab tursak, midraydigan chumaldak midrayga ishlangan hammani driver qilib turdi. Bada qolgan chiqaydi. Shu bizga hamma narsa avtomatik qilib turdi, avtomatik qilib turdi. Demak, har bir nimada bir ishni qilg'izmoqchi bo'lsanglar, darhol esinglarga oldigan ish, demak, Chrome driverning obyekti. Nima deb ism qo'ygan bo'lsanglar, cho'qim shu narsani chaqirib akilishinglar kerak. Shuning qilg'izlashini. Tushuninglarmi? Find element
Endi mana by ID. Biz hozir ID orqali ID'sini topdik hozir. By ID. Double quotation. ID'sini choplaymiz bu yerga. Endi biz bu yerga nima ish qilamiz? Send case qilishimiz kerak. Qo'shunami? To'g'rimi? Ya'ni bir tal xatni birini choplab berishimiz kerak qo'yagan. Ha. Endi qaysi xat endi? Xat to'g'anda qaranglar. Biz boyatib meyagan hammani yozib olgan. Title'ninki ichidagi mazmunlarni Mr. Mama professor degan hammani. Endi biz bu yerga normalda hozir qadar miyada qarsanglar har qatimda bu send case deganga bormi bir yerda? Send case har qatim mana misol miyada send case va double quotation ichiga kelib bundoq bir xatni yozib bergan to'q. Ammo biz bu qatim undoq qilmaymiz. Bizning qilgan narsamiz bu send case qilgan narsamiz mavu bir tal bir arrayning qiymatlari. Arrayning ichidagi qiymatlar. Men maqsadim arrayning ichidagi 0-indeksdagi qiymat yoki 1-indeksdagi qiymat yoki mavu qolgan birisini chiqarmoqchi. Bu yerga avat bermoqchi. Uning uchun men double quotation ishlatmayman. Uning uchun men nima ish qilman? 5 arrayning ismini yozmayman ekan. Title. Anankin mavu so'qchoq tirnoqni besib. Anankin bu title'ninki hesabda saat 47 minut o'yga. Biz bu yerga nemisini berimiz o indeks. Aha, to'g'ri. Indeks birimiz. Indeks bergandimi? Mana ma J'ni birimiz. J. Chunki men J'ning qiymatini hisobda dal shu sababda men J'ni 0 dan 5gacha deb berib olgan. Agar men 1 dan 6gacha degan bo'lsak, to'q men 0-indeksni ololmaydi degan gap. Shu 0-indeks miyaga demak J'ni bersaklar bo'ldi. J'inchi qiymat. J'ning qiymati qaysi bo'lsa, O'zi deb chiqib. ha. Ama bu J'ning qiymatini biz nima qilganda, J'ning qiymatini qaysi J hamidan bizga muhim degan narsani qilganda, titledagi men indeksni qildik. Title indeksini biz men random qilib oldik. Shu random qilgan son qancha bo'lsa, shunchadagi indeks bilan selishdi J'ni. Misol men hozir 4 deb chiqdi. Demak J'ning qiymati 4 kelgan chog'da, ha tang kelgan deb menga 4 degan nimani burdi? 4 degani professor bo'ldi. To'g'rimi? To'g'ri. Demak ma'noda random bo'lib shuning ichidan birisini burdi degan gap. Okay. Demak men send case qilib bo'ldi. Endi bosqich nima? Men send case qilib bo'ldik. Lekin biz bu yerda interface etmaymiz-ku. Chunki interface shunga hojat bizning qiladigan bosqichlarimiz bor yana bu yerda. Bu yerga first name ga endi Oyshamxonning ismini yozishimiz kerak endi. Buning uchun first name degan ramkini tepishimiz kerak. Patamga tutib turaman. Okay. Makod yozib qo'ydingizmi? Ha? Ovozingiz chiqmadi. Qizdirib oldi bu. Okay. Tamam, share qilamsiz? Title, sendiki title. Bu ketdi. To'g'ri bo'ldi. Share qil. Kan. Bu mer o'shib qoldi o'chirildi. To'xtab turing. Qaram. To'xtab turing. Send case. Ayağa kadar to'g'ri.
Siz ifninki tırnağını yaptınız mı yapmadınız? Siz tırnaqlarni yomon bak past tushirdi ekansiz tushman ekansiz ham. Hatto uchiriblar tehi. Qarang, yeni tırnağınız yo'q sizning. Bitta boyada ketib qolgan 5-6 tal tırnaqni yeni yo'q-ku. Qanday uchib ketadimi? Tırnaq qattiq uchamayman, qanday Okey. Beş tırnaqni Tamam ham siz qarang, tamam siz hozir qarang, aşağıya dal aşağıya. No, boshqa yerga ketmoqchi bo'lsangiz ham. Ash 31-qurma, shu 31-qurning ustiga kayniga kelib, o'n kun. No. Ash semikolon var-ku, ashning kayniga birini besinglar boshda. Enter besinglar. Tırnaqdan birini yepinglar boshda. Birinchi qadam. Mousingizni ishlatmang hozir. Ha. Yana bir qadam enter besinglar. Yana bir qadam tırnaq yepinglar. Yana bir qadam besinglar. Yana besing. Ta no bu xil emas. Ha, yana bir xil. Ha. Ta shu sol tarafga tam chaplashib qolguncha ashagacha besinglar, qo'rqmang. Enter besing yana. Bo'ldi tugadi. endi bo'ldi. Qarang. Nima uchun uchib ketadi? Siz-chu qarang, har qatim qandaymiz, balki mouse ishlatgan vaqtingizda sizga vaqtingizda ishdan sizib ketgan bo'lishi mumkin. Va bitta harf bosish shundan sizga narsangiz hammasini o'rniga bir tal harf xatdan birisi o'rnab ketadi. Mening sizga tavsiyalarim qarang. Mening kodimga diqqat qildingizmi? Mening kodimda har vaqt tirnoqlarni ko'zimni ko'rib tura olaman. Siz bak ostiga tushirib ekansiz-ku tirnoqlarni, bak jiroqqa olib turib ekansiz, shunga chiq enterlarni besib. Qanday uni siz o'chirib qolgan bo'lsangiz, damallik ko'ramay qolasiz. Hozirgi quruq tirnoqlarni o'chirasiz, lekin misol siz kodingiz cheranda ostingizda hozirgi navbatingiz qurning ostida bir maqtal qurib qolib qolsa, o'sha bir maqtal qurning hammasi o'chib ketadi deb kodingiz. Hozirgi tirnoqqa faqatlam tirnoqni yeb qo'ysak ish tugaydi, lekin amal va ashunday diqqat qilinglar. Amal va mouse azroq ishlatinglar. Men shu mouseni bek chiqish. Ha, mouse-ni ham bak yaxshi ishlatsanglar, mayli ishlayman, lekin sal xato ishlatib qolgan holatda amal va mouse-ni ishlatinglar. Ko'rib taqsirlar ham hamma ishlar bo'laveradi albatta. Mouse-ga hech qanday ehtiyojingiz yo'q. Okay. Tamam. Keyin qatim xatolik chiqib qolsa, tirnoq qarang ekan, desanlar bo'ladi ekan. Tırnaqni sanam deb. Ha. Xeni qo'yganmi u yerda? Okay. Tamam. Undan so'ng mana bosqichni qilib bo'ldik, ha. Hozir bizning hamda nima desanglar, ma for loopning sirtiga chiqasak bo'ldi hamda biz. Chunki ma for loop nima desanglar, ma for loop chunki 5 degan ma'nosi. Ma for loopning sirtiga chiqasak bo'ldi. Chunki bu faqat title'ni kirish uchun ham qilgan for loop bu. To'g'rimi? Men aytgan tirnoq ekiliblar, birinchi kutib qilsam tirnoqning yepilgan yerini tepirdi. Shundan miyaga kelib, yepilgan yerining kayniga keliblar. Bir enter besib, pastga tushinglar. Pastga tushib, sirtga chiqatdik. Chiqatgandan keyingi bosqich hamda nimish desanglar. Har qatimda shunga bir qatim qarashinglar kerak. Miyada nima keldi hamda, nimish qilma deganni bilish kerak. Nimish qilganda hamda demak miyada ma'ni inspect qilamiz degan gap hozir. Miyaga first name yozamiz-ku, shunami? First name qilgan miyaga inspect qilgan ekan qaranglar, ID'si customer cast first name deb ekan. Shu ID'ni copy qilinglar. Men qilib bo'ldim. Okay. Aldinglar yugurib ketib bormayman. Maşallah. Sen ham siz çok qildingizmi? Ha, good. Copy qilgan ekan. Endi mana misha, boshqa ketmay. Ham biz nima ish qilamiz? Yana o'xshash ashani tepishimiz kerak qo'shnami? Valla biz hozir mana bu element qurmaylik, chunki o customer username kirgan input boxga menimcha yana bir qatam ehtiyojimiz yo'q. Baribir for loopni ochdim, menib ketavergan ekan. Driver. Aha, to'g'ri, driver. Bu mana ustib ketdingiz birdan qarang. İşte emriyle kunda. Ha, shu. Yaxshi tushunib mansanglar, rasmiy oson emas-ku. Bay qoldik. Aniki bay ha, maşallah. Bay ID. Aniki double quotation. Aniki nima? Albatta copy qilib olganni. Qanaqa qilsiz? Control Command V shunami? Command V rasa. Meniki Command V. Aha. Windows Control V. Mishaga hamda nima qilamiz?
Ha, Klik. bir tal no rost to'g'ri. Klik no. Yo'q, Biz bu yerga klik qilmaymiz. bosmaymiz bu yana Bu yerga rost. bir xat yozamiz, ism yozamiz. Endi ism yozdigan yerga keldik hamda qaranglar. Bu bosqich hamda biz bu yerda bir tal nima qilsak, bakroq yaxshi deyasizlar. Bir tal bir klass, bir tal metodni buni qurib olgan bo'lsak, qurimiz sal ozroq chiqdi. Lekin mas Ama ha? ishtahmı deymi? Ha, maqsad qurmay turib qilaveraylik bo'ldi. Okay. Chunki biz bu yerga bir ism yozishimiz kerak hozir. Tushunarlimi? Ya. İsim yazgaç var. İsim yazgandan keyin hamda Tırnak deb yozaylik. ha? Tırnak. Tırnak deb yozaylik. Tırnak. Tamam, tırnak deb yozaylik da, lekin har qatimda o'xshash tırnak deb yozib qo'ya olmaydi. Biz buni random qilishimiz kerak. Men ham o'zim my classning ichida ism Uyg'ur ismlarni quradigan bir metodni birini qurib olgandim. Qurib turib shu metodni chaqirib ishlatdim. Tugagan. Lekin biz bu yerda tamam bo'ldi, unday qilmaylik. Bir tal nima qilaylik? Ismlar random qilaylik. Random qilgan bir tal bir kodni bir yozaylik. Yozish uchun qaranglar, sizlarga mening tavsiyalarim qanday qilinglar desanglar, hozir sizlar miyadag'u, sizlar dalmishada. Ha. Mening oldidagi tirnoqning yepilgan yeri bor-ku. Üstedeki mi? Ha, ustidagi. Bir şey eklab, enterni bir qatim bosinglar. Bastık. Besib, slashdan ishkini besib. Yulduz belgisini jiq besetinglar. Aniki yana bir qatim enter besib. Araliqqa bir tal bo'shliqda birini tushirib, pastkiga ikki tal enter yana besib. Yana slashni besib, damda yulduz besetinglar. Benim maqsadim hozir menga comment bu yillikqa biz chunki menga xil jiq kod yozmoqchi hozir. Aylik jiq kod yozgan vaqtimizda boshqa qurlar bilan ilishib ketmasin demoqchiman. Chunki bizning ismni random qilgan kodimiz xil uzun kod emasdi. Okey. Balki menga butun mush kodchilik jiq kod bilan yozishimiz mumkin menga. İsim kılışkı mı? Ha, ism random qilgan. Xil jiq kodu. Lekin ansirmalar tez emas. Faqat shu qursani sal jiq qo'yib mumkin demoqchi. Hiç olmaydı. Okay. Shu sababdan bunda yulduz qildim jumam menga. Mayilliq boshqa kodlar bilan ilishib ketmaslik uchun. Alışıp etmişsin de bu. Ha. Okay. Ama da başçısının otursuğa nəs qılamdı. Ha, hozir demak mishaga, to'g'ri. Mishaga demak shu rasmiy Uyg'ur ism random qilgan. Ha, bo'lmasa Uyg'ur ism bilan qilaylik rosa. Uyg'ur ism qilish uchun qanaqa qilamiz desanglar. Biz yana o'xshash yana menga string qilib olaylik. String array. String arraydan bir qurib olaylik. String cho'ng yozib array qilgan ekan. Biz bu yerga qaranglar. First name deb qilaylik. Yani komsa bu yerga qaranglar. Middle's name deylik. No. Ha, middle's name qilaylik. Shunday qilamiz. Middle name? Ya komsa bu yerga ishqablıqqa demoqchi bo'laman endi. Chunki nima ish qilsanglar, mening bu yerda hozir o'ylaganimcha maylilik tamam first name ga ham nima qilalaydi? Hisobda ya'ni hamliq qizlarning ismi qilalaydi, ham o'g'illarning ismi qilalaydi-ku. Ha. To'g'rimi? Ha, to'g'ri. Tushuna olammi? Alo. Afkam avazımızı aldınız mı?
Alimjon. Alimjon. Ovozinglar chiqmaydi qo'y. Alimjon. O, ha boyangiz quloqning ovozini tuvalab ketgan o'xshaydi boyatna. Okey. Baqira ketdim. Okey. Qaranglar, men dalam qilaylik, grill deb dalam qilaylik, grill. Bo'lsin. Ya'ni first name'ga ya qizlarning ismi keldi, ya o'g'illarning ismi keldi. Ammo familiyaga har vaqt o'g'illarning ismi keldi, shunami? Aranchi ism keldi yani. Shu sababdan bu yerga girls name deb bir tal stringni birini qurib olaylik. Bu yerga keyiniga semikolon qo'yib ismimizga kelgan butun qizlarning ismini hammani yozaylik bu yerga hozir. Lekin double quotation yozamiz ha. Ayaga girl deb yozamdiq, girls deb yozamdiq. Girls olsun biliyordu. Girl olsun bilirdi. Ha, şu qanday olsa aşkım. Misal ishkalnikidan boshlaylik. Gulmira. Sanam. Keyin iPad'dan mungkin Madina var as. Madina. Merbiye. Rukiye. Rukiye. Shuni aytsizlar mana. Qancha tal bo'lsa mayli, u chiqib ketsa yaxshi. Qancha chiqib bo'lsa shuncha yaxshi. Apamın ismini yozib qo'yuvchi Patugul deb. Ha, yaxshi. Patugul. Patugul. Keyin men opamnikini yozay. Ayrilsa. Cho'ng opamnikini ismini yozib qo'y, Oltunxon deb. Oltunxon? Yeah. Okey, Oltunxon. Ben bir gap qilsam, bizning imo rekordmi bu? Ha. Ha, bo'ldi demaymiz. Mariya. Rüşengül. Hocamdaki ismini yazdım. Rekordlanıp beşiktaşlar gittik. İşemaydi. Reyhangül. Kadriye. Berna. Aha, ma'qul. Kadriye. Berna yazdınız mı? Berna. Kızımın ismi. Ha, Berna. Berna. Bergine. Nima? Bergine. Bergina. Ha, o mu mening qizimning ismi? Kichigmi? Cho'ng Berna, ha? Cho'ng Berna, kichigi Bergine. Ha, okey. Bergina. Maşallah. Yana Reyhangül, Rüşengül'den qilib bo'ldik qo'y. Ochilrimning ismlari bir bo'ldi. Misol Almira dey. Almira. Nadira. Almira, Nadira, Nafise. Evet, double quotation. Nadira. Samira. Nafisa. Samira. Yeah. Samira. Ha, bu chiqib toshaq bo'lib bo'ldi qo'y hozir. Qizlarning ismlari, taqa o'g'illarning ismi bor taqa. Okey. Okey. Endi men o'g'illarning ismini qilib bo'lgan ekan, qizlarning ismini qilib bo'lgan ekan, endi o'g'illarning ismini qilaylik. String boys. Boys. Öyle. Alimcan.
O en azı kaynak canlı almaylı. Çünkü familiyim işletimiz için ma oğulların ismini. Yanlıqqa. Ha. Şu an familide normalde o nima qilmaydi go, canlı qatmaydi go Uyg'urchada. Şu an. Okey. Aldım. Adil. Azat. Azat. Gayret. Tutam başla. Adil başlap qilayli, jiqraq qilayli çünkü men familiyman. Ha tamam, tamam desa, nim deb kelsa shunda deydi, desa g'ayrat. Ha. Cüret. Nima? Cüret. Ha, cüret ha. Benim akam fukamın ismi. Cüret. Cüret. Bunda jiqraq qilishimizning sababi nima chiqadi sanlar? Chunki illiqqa biz adkastni qilganimizda kecha o'xshash ismlar jiq takrorlanmaslik uchunchi. Aa. Ehtimollik yuqorildi manada. J qismlarni qilsak, takrorlanib qilish ehtimoli tuvanlaydi. Amal va takrorlanmaydi-da. O'xshash ismlarchi. Jur'at, g'ayrat, akbar. Akbar. Ferhat. Tahir. Ahmet. Osman. Mutallip. Muradil. Adil. Murat. Küreş. Köreş. Erkin. Erkin. Hem de kakılarımın ismi. Uygur. Diyar. Murat. Elyar. Faruk. Furqat. Anqar. Mustafa. Muzaffer. Okey. Bol yeterli xalcı qo'lga hozir o'g'lan ismi. Saniye deb ismda isim keldi hozir. Saniye. Ondan keyin Shernay deb ism qo'ydik. Ay olsun. Shernay. Okey. Bol. Qaranglarda, bunda bir ish bor. Hozir my girlsning ismlari faqatlam first name keladi, to'g'rimi? Boysning ismlari first name kasb bo'ldi. Ammo faqatla boysning namelari, boysning ismlari nimaga last name keladi. Shunga biz hozir nima ish qilamiz desanglar, bu yerda yani biz hozir string nimaniki array'ninki metodlarini ishlatishni o'rganishimiz kerak bu yerda hozir. Hatta biz nima ish qilamiz desanglar qaranglar, bu yerda bu narsani for loopni ichiga kiritdik hozir.
Bunu biz for loop'un içine kirmey. Alt for loop'un içine turuyorsun. Asli ma to'g'risi ma for loop'un o sirtidan miyadi-chu. Ma doktor, professor deganlarni qilgan vaqtimizda aşağı qilsak yaxshi mana. Biz aşağıya kat qilib olib bir qo'yamdik. Mayli, endi sen ham bir patma tirnoqlarni uchratmisizlarmi? Ha, bundan ham tanladim. Ha, okey. To'g'ri tanlandik, ne? Yon nim qilmoqchi rasmini tirnoqlarimni uchirib. Shu uchratib qolaymi deyman shuni. Chunki mana ikkita stringni, Stringmi? mana ikkita arrayni hisobda tanlab, beshlichu. Mana sirtig'i qursaqmi bo'laverdi demoqchiman. Men for loopning sirtig'ichu. Qurib qo'ysak bo'laverdi. Biz hozir bak buni ichi quryaptik, chunki bunday qilganda men forning 10 qatim ijro qilganda har qatimda to'xtamaymiz shuni. Mana shu arrayni qurib chiqadi hisobda. Bu birinqi tamam biz uchun hech qanday nima emas, lekin endi kod ancha bakil nima emas, perfect emas hisobda. Perfect olmaydi. Bu juda chiqishni Professorning qisqa tushiramdik. mishaga mana for loopdan mana professorning keyiniga kelib enter bosib bilan menga choplab qo'ysak bo'ldi demoqchi. Hop, mantiqiy kopiya qilmoqman. Aşağı hemen nim qilamdim. Sizlar buni. Qarang, bunda sizsangiz bo'ldi. Ha. Qani u. Mana. Qarang, bunda qo'y sizning hozir. Qarang. Mas stringni unimizdan bu yerdan o'ng knopkani bundaq o'ng menishni hojat yo'q, ha. Mishada mashlabda mish esni mislan akaplar. Dalam menaplar. Ma pastga tushma, pastga qurg'lam akap. Da menaplar. Pastga qurg'lam mishaglar akasingiz bo'ldi. Şey ekrandan quyuchisiz Ctrl X ni bosasiz. Jab qilsak hech ketdan. Nima qilgansiz tamam. Yo'q, taxa tushdi binasigancha mumkin. Elliqqa oldirmayman. O'g'lol tamoq yemis bo'ldi qo'da. Ctrl X'e. Ctrl X ni bosib bilan menga Ctrl V bosasangiz bo'ldi. Professional ekan. Okay. Miyadam deb ma biz hozir girls boys deb ikkital nima qildik-ku? String qurib nima array qurib oldik. Ham biz uchun qaranglar, xohlasanlar men bunday qilaylik. Bulubmi ma first name uchun bir tal string qurib olaylik. String first name deb bir tal. Hop, string emas. Tırnaqlarni sanab yiqinglar. Yana qiziliq chiqib qolmas sizinkida? Mana ostida 3 ta bor. Ha, nima? Tamam. Ha. Sog'lashlar, sizlar qilib turinglar, men mana bu rekordni birdan pause qilib turib tamoq yeb olay, ha. Ma bir pastga tushirib turganim o'zingizni olinjan. Siz ko'chaga chiqtiraysiz. Men ko'chaga Ne? Qancha qurni? bo'ldi naqlisha bu. Okay. Xo'sh, amsa customer negan biz hozir customer First name keldik. O'rasam mayani qotgan First name first name. First name'ga qaranglar. Qolsanglar bizlarga ma ham qiz bolaning ismi ham o'g'ilning ismi first name bo'ladi, tushunami? Normalda. Ya'ni biz ikki tal stringni keyini qata olamdik deganda o'ylasak bo'ldi misol hozir miyada. First name Qaranglar, misol boys bunda qilib qo'ysak bo'lmaydi yana. Menimcha bulamda o'qimayman. Sinab baxmadim. Bunda bo'lmaydi. Boys deb check besib clone to stream any match iterator is parallel flat map limit map
reduce skip to array hash code. No, bo'lmaydi. Misol arrayni yana bunday qilib boqaylik. Misol arrays deb boqaylik. Arrays check it append. Shu deyman. Shu bo'ldi menimcha. Arrays nima? Append. Ha, append deyni. Menimcha bo'lamdiki. Mush chunki ikki tal arrayni normal append deymiz, shu bir-biriga bir narsa qaytish qo'y. Misol girls boys desak, Arrays'ninki ashulaqa Java yutildigani tiki arrays'ni bosdiqmi? ha, shunaqa. Lekin men append degandan qism qizdirib oldi shu. Chekit qilib. Qarang, misolan, qarang, men qaytadan qilay. Array emasmi? Arrays. Java yutilamaskan ma'lumotga. Ha, shu nima Java yutilgan qolgan shuni. Append deganda string. Arrayning ichiga stringlarni qattiqligini ekan. Bizning maqsadimiz ikki tal stringni birlashtirib, bir tal stringga bermoqchi maqsad. Copy of dedi. Misal copy of but no, aşağıdaki bir elementni degani. Copy of degani o'tgan-ku bizga. Ha, u yana bo'lmaydi menimcha. Stringni fill degani. Okay. Merge qildi u. Merge deb ama. Merge deb chiqmadi. Adamlar nima kirgizadi bo'ldi? Glue. To merge to erase. To erase or to erase. To erase. Java. How to merge to erase. Yani ma'ni qilishning sabab bir narsa ko'rib yugnimizda mandan. Yeah. Okay, my input birta array. Okay. Mush maqsad qanday yetma. Array, second array, a length, determiners result. Length'lar ham bor. Bir-biriga qo'shib turibdi length'larni. C array. I'm using the predefined function array copy. Oh, array copy da pakai. Yeah. Terutama A degan nima? Ma birta array ya. Okay, A ni C degan nima? C degan ana astidagi C1 bu. Great. Uning astidagi-chu. C array copy
Ben şu an nol degan ne? Ölçemden nima bu? Ya. Bu şuna hazır C'ga. C hazır yig'indisiga maqsad. To C string. C yig'indisiga. C. Bo'ldi. Buni nim qilmaylik, buning vaqti sirab qilmay, bunday qilaylik. Qo'llamkin nim qilaylik. Nim bu desanglar. Usuli hammadan oson usul nim desanglar, ma'no usullamkin dalam ichidagi double quotationcha qizlarning ismlarini ekaplam, copy qiliblar. Hozir qizlarning ismlarini nim qildim birinchi qadamda. Mega daq copy. Yıkılamdı. Tırnaqni ichiga copy qiliblam, akirib, keyingi bitta page qo'yiblar. Tushuninglar? Ya kızların isminin Double quotation'da eng beshik double quotation'da eng oxirgi double quotation'gacha hammani copy qilib, ma first name'ni ichiga bir copy qilib, page'dan birini qo'yib keyiniga, ana keyin ma o'g'illarning ismini hammani copy qilib yana bundaqsiga. Mana qaranglar. Ikkisi mushunday shakl copy. Copy qilib, yazıp çıkama bu ismini. copy qilib, ma qizlarning ismini keyiniga men bitta page'dan birini qo'yganman mega. Bu page cho'qim bo'lishi kerak chunki bo'lmasa bo'lmaydi, xatolik chiqadi. Page Kızlar benimki de var mı? ma Shirnayning keyiniga bitta page'dan birini qo'yib qo'ydim o'zim. Qo'yib anan keyin men o'g'illarning ismini qo'yib qo'ydim. Sonra ma demak first name bo'ldi. Mayli o'g'il bola bo'lsin, mayli qiz bola bo'lsin, hammasi first name olalaydi. Amma qizlarning ismini uchrasam bo'lardi men bu yerda. Ham strukturaverasam bo'ldi. Okay. To'xtab qolgan bir şeyni men bir figure out qilay. First name qiz o'g'il hammasini ismini qildingizmi? Qizlarning ismi? Yo'q, qiz o'g'il hammasi. Chunki qizlarning ismi, o'g'illarning ismi bosib qo'yardi-ku. First name bosib qo'yardi. Lekin o'g'illarning ismi ham boysni biz family name qilamizda, last name ga ishlatamiz. Tırnaqlardan xatoliklar chiqmay, qizatmay turib qilalsanglar bo'lgan kadanglar. Onu men nega gapirib cheplayman? Ashunaqa. Chiqib, mushuningdagi qizlarning ismlari, o'g'illarning ismlari hammani apiriblar. Mush first name ichiga tırnaqni choptirsangiz bo'ldi. Ay, har bir ismning oraliqida double quotationlarning orasida cho'qim page bo'lishi kerak. Okay, endi o'g'il bolaning ismi. Ya'ni qizlarning ismi tugagandan keyin double quotation tugaganda keyingi bitta qarang. Mesela Shirnay tugabdi. Men bitta page'dan buni qo'yib yuborsangiz kerakmi? Okay. Siz share qilgansiz ko'rib boqing. Kira bolam. Yaxshi bolam. Mushxatsa. Endi davomla. Voilà, c'est OK. Okay. Tamamımızı Xumama hozir chiqib ketdi, so'rab boqadi. Siz 26-qurda first name ga erase deb yozasiz. 26-qur. Erase keyinlik chekitni boshlab arrayni uchirtib erase degani. Uchirtib. Bu yerga qarang, siz nim qilgan. Misol tırnaqni ochmay turiblar, sizlar grillning keyinlik tırnaqdan boshlab hamma sizga bo'ldi. Grillsning keyinlik 24-qurdiki. Grills emas, lekin tangning keyinlikini. Tangning keyinliki dal tangning keyinlikini. Cho'ng tırnaqdan qo'shiblar. Okay. O'ng'isiz. Bo'ldi. No, semikolon qilmasa, bo'ldi, tamam. Kopya qilamiz-da. Okay. 26-qurga chopmoqchiman.
Endi qarangsiz bag'u. Voy siz 24-chi qurda Safina degandan keyinda bir tal peshtin bir surdi qo'yib yurishingiz kerakmi? Bo'ldi. Okay. Lekin ma 26-chi qurdagi Safinaning keyindagi nimani uchinchisi bo'ldi. Endi 25-chi qurdagi olim degan olimning oldidagi double quotation'ni boshlab sizning hamda. Tirnoqni emas, tirnoqsiz bo'ldi. Faqat double quotation'ni boshlab sizning. Okay, o'ng qarab. Eng oxirgi o'g'lining ismi tugaganda double quotation qilcha. Ha bo'ldi. Tamam, shani copy qilaman. Andiki siz abi mijitning keyinlik tirnoqni nimani pashni uchirtding ayadan bir qadam chekib ayani. Ha bo'ldi. Okay, endi miyag chaplan. Safinaning keyiniga bir tal pash qo'yib. No, uqur emas. Ma 26-chi qur. Aha. Pash qo'yib aşağı chaplan. Endi mijitning keyinlik o pashdan ikkisi bor hozir. Ikkilisini uchirtding. Okay. Chunki nima qilsangiz o array'ninki tugagan yerda o yana pash qo'yishni hech qanday qilmaydi. Pash faqat ikki tal elementning orasida bo'lishi kerak. Tushundingizmi? Okay. Biz amaliyotda o girls name'larni hamda biz hozir ishlatmaymiz hamda. Tamam, turaversin bo'ldi. Okay. Stop share qilsangiz bo'ladi. Aldığa backslash qilsak bo'ldi deyman, shunqami? Aha, bo'ldi. Backslash emas. Slash, normal slash. Backslash degan bunda soldan o'ng'i. Comment qilsam ham bo'ldi. Ikki tarjima. Uni hozir ahamiyati yo'q deyman, girl. Shu. Aha. Girls name'ni chunki biz mana bu first name'ni ichiga tiqib emasmi shu. Okay. Unda esa hamda qaranglar. Bunda qilamiz hozir. Yani biz qurib oldik. Endi mana ichida endi biz endi rasman algoritmini bir şey yazsak bo'ldi endi. Algoritmni. Ya'ni nima ish qilamiz desanglar. Random qilamiz endi. Yana. Ma randomni miyat bir qadam qurib olgan biz. Qaranglar, random deb kichik yozib. Check it. Next int. Yetishmayaptimizlar? Okay. Next int tablam. Qilib bizning hozir maqsad qaranglar. Bir tal nimani tepish to'g'rilar, har birisi uchun bir tal first name lazım. Tamam, biz ayrim bir tal boshqa bir tal for loop qilmasak ham bo'ldi degan gap. Yani 10 tal account kurmakçı o, 10 tal account için her birisi için bir tal first name lazım o, şuna mı? Ya. Okay. Random next int kılımız. Random next int kılanda ananın iken miyadiki son ne için oluş gerek diyende biz hazır first name'nin ikini kılmakçı. Şu an first name diye string ma array'nin uzunluğçilik bozuk bulduğu, şuna mı? Çünkü ben next int'ga biz misal 5 deb san bir vagan. Yani qani o. Ha mana misal 5 deb san bir vagan. 5 deganimiz chegrasi o. Ha, chegrasi. Ma'noda bizningki miyada ishlatadigan chegralarimiz ne? First name'ning uzunluğu yametda. Uzunluğu jo'g'an bir tal chegraning ichidan xohlagan bir tal sonni basun va bu sonning bu sani indeks qilib turib, ma array'ning ichidagi bir elementni topaylik demoqchi maqsad. Tushundingizmi? Ha. Okay. Das ma'no qilsa, yozinglar. First name length deb yozsak bo'ldi, men chiqdi o'zi. Ma tirnoqni ichiga lekin. First name length deb yozib, demak hozir miyadan nima desanglar Mushunchilik, mush first name degan mushu string'ningki misol ichida 40 tal element bo'lgan bo'lsa, shu array'ning ichida 40 degan son degan gap mavzu hozir. Tushundingizmi?
Ve bu 40'ını almaydı. Çünkü miyadım 5'ini almagan koy. Şuna o'xshash bu 40'ını almaydı. Ama bu 40. element deb element yo'q qo'y. O 40. element deb ama onun indeksligi 40 emas lekin. Evet, çünkü 0'dan boshlangan bo'lgan ekan. 39 xilda indeksi shunga. Demek ma'nolar o'xshashmi shu? Buningda minus 1 ne o'tishning hech qanday hojati yo'q. Demek ma'noda nima chiqadi? Misal ma'no hozir uzunlik 40 olsa 0'dan 40 chiqqan bitta son chiqadi degan gap. Chiqsa endi bu sonni endi ma'no indeksini qilamiz. Ma'no indeksini qilib bersak, shuning ichidan bitta narsa chiqadi degan gap. Aşurandam özü tallap aşının mesela Gülmire deganni ya bo'lmasa Qon to'layganligini ya. o'zlari olmaydi işte. To'g'ri. Okey, undan saqlanglar. Hozir yozgan narsani kopiya qilinglar mana. Voy, kat qilinglar. Mana shuning sol taraf, o'ng tarafidan sol tarafga tanlab. Tırnak bilan birga. Hammani, shu o'ngdan solga hammani kat qilinglar. Bizning uchun kat qilishimizning sababi bu hozir random qanasimizdan binasi bundan chiqadigan narsa bital bir nima bo'ldi hisob son oldu şu hesapta bital son. Biz o songa bizning ehtiyojimiz yo'q. Bizning ehtiyojimiz dal aş sonni biz ishlatib turib bir tal ismga erishmoqchi. Uning uchun biz qanaqa qilamiz? First name deb yozib bunda tırnak ichib, maning ichiga mush tırnaqning ichiga dal mush tırnaqning ichiga first name'ning keyindiki. Tırnaqning ichiga bayatınki kat qilgan narsani yak pas qilibmiz. Amma lekin biroq bu xato. Nima xato bu? Oh, notice statement dedim. Tamam. Miyaga men bir tal bir ismdan bir qo'yishim kerak ekan. String. Bu narsa bir narsaga birishim kerak qo'ras. To'g'rimi? Shu. First name deb yozib bo'ptimi? Xohlasanglar men miyaga first name deganni qaranglar, ma 26-qurdagi ma first name degan ma array bor-ku. Ma arrayga 10 kun chekib cho'qimishdan qilinglar, refactor qilinglar. Bir first name deganga juma. Okay, refactor qilib rename qilib mana. Qiladinglarmi? Ma rename qilganda miyaga ma name ning keyiniga first name array deb qo'yaylik. Va miyaga enter bosinglar. Esasında bütün first name deganlar first name arrayga aylanib ketilmaydi. First name array, right? Ha. Endi qaranglar, miyada endi bizning maqsad nima? Miyaga bir tallan first name qo'y hozir bizningki. Hozir ma string. Ya'ni miyada ma'lum uzunligiga cho'g'an bir tal 40 degan son. Bu 40 çoğan sandın bir tal random sandan birisi çıkıdı. Yani 0'dan 40 çoğan. Bir tallı san. Lekin misal 5 diyendek. Ya komisi 35 diyendek şu. Sandan birisi çıkıdı. Ve bunun üzeri hem de array'ninki indeks oldu. Şunçinci orundaki isimni tep çıkarıp burdum hazır bizge. Cananama. Ve bu isim string. Şuna ben bir string first name dep yazma. Hem de qizillik o'chdim yadim boshqa. Men qo'lingni buni besatsam. Tugaydi shu qizillik. Tushunarlimi meni? Qaranglar miyada, misolan, miyada men 5 degandim. 0dan 5 ga cho'g'an sonlarni chiqarib bergan. Tamam, ma for, ma degan nima random faqat bir-biriga udullab ekaldik miyada. Lekin ma'noda men bayatdan bir testni ma'noda qilsam, anaqa 4 yo 1 degan sonlar chiqqan, 0 deb sonlar chiqqan-ku. Shunga o'xshash, miyada 5 ni ishlatsam 5 ga cho'g'an sonlar chiqqan deydi. Shunga o'xshash miyada hozir first name array degan narsaniki bir uzunligi bor, misol 40 yoki 39 degandek yoki 35 degandek. Bir son mavjud. Mush songacha bo'lgan 0 dan boshlab sonlarni random qilib turdim avval. Bütün sonlarni random qildi. Bir tal son ham lekin shu. Bir tallam son chiqarib turdi bir qatimda.
Habetin kat quvağını miyagi çoplaykenizden de. Ha. Hatta çap mama mega. Ma uxla qaptım aşağıda. Okey. Halbuki benim miye özgermepte first name array deginim. Qaya. Ma qıstıqs bağım. Mesela first name array degen ma randomның içige array'ning tüt cazның içige qıldık o. Ha. Tırnaqның içideki first name array deb özgürepti. Sizden mening özgermepte. Siz miyada mani qilganda qarang, refactor qilganda mani yezib bo'lib, cho'qim enter bosishingiz kerak. Enterni bosgandim. Ha, Men okey. qaytaryapman. Tamam. Okey. To'xtang, siz share qiling. Tan qilaylik. Bir xato olib qolmasin. Sinam uxlab qolmasin. Jim o'tirib Sanamxon. Endi qilib bo'lgan ekimda o'tirimizda endi Vallahi Mamiye özgergen abiyam. Ha, tamam, pastga tushib qo'ying. Aklı kelgen çağda miye hazır kat çaplasam da çıkmadı. Okay. First name Niye array. To'xtang, siz balki mani keyin yozgansiz, unasa first name. Tamam, dasa. Ay first name degandan keyin degan, ya, shay bilan bital chekiblar. Ha. E'ni bassangiz bo'ldi. Ha, tanlang. Bo'ldi. Asaşken ama lens kızır. Lens tushirsangiz bo'ladi keyin. Qizil lensni-chu. Tirnoq bilan emas. Ha, tamam, tirnoq bilan to'g'ri. Ha, okey, ana tirnoq aka. To'g'ri turasiz, sizning tirnoqlaringizni xatolik yo'qda, hamda bir tal semikolon bezatam. Tüge Okey. gel. Bayatdan qilsa array'di, ammo hozir bizniki qurib yanisi string hamda. Shu ham bu ikkisi o'xshamaydi. Birisi first name array, ham birisi first name'nikina. Hem de Okey. çıktı. Ha. Okey. Hamda qaranglar, bu yerda hozir first name deb bir stringni buni qurib oldik-ku hamda. Demak, bu yerda yo Ahmad yo Gulxon deb xat chiqdi hisobda. Ya'ni xilma-xil ismlar, bu yerdagi nima deb ism qo'ygan bo'lsak-chi. Hattoki biz bu yerga yangidan bir ismni qatsak ham bo'laverdi. Tushuninglar? Ha. Ma ismlarning orasiga-chi. Xohlagan bir ismni qatsak bo'laverdi va double quotationdan qilib pashlan qo'yib qilsak bo'laverdi. Chunki biz bu yerga hard code yozamiz bu yerga. 40 degandek yoki 38 degandek sonni yozolmay, biz first name array degan arrayning uzunligini oldik bu yerda. Shu sababdan va buni random qildik. Bu hard code emas. Mana shu hisobda butunlay harakatchan. Biz buni qanday o'zgartsak, mana shunga o'zgaraverdi o'zi. Deb qo'ymasak ham bo'ldi bunga. Okey. Demak, ma'nodan hozir biz first name degan bir ism bo'ldi hozir. First name bo'ldi. Endi lekin bir xil ehtimollik bor qaranglar. Biz hozir mana bu first name'ning ichida hozir o'g'illarning ismi bor. Mana shunday bo'ldi. Ham o'g'illarning ismi bor, ham qizlarning ismi bor-da. Ama famillarda yani o'xshash o'g'illarning ismi bor, shundaymi? Biz ma boys degan famil qilingan. Buni ichida olim deb bor. Ma first name'ning ichida olim deb bor. Yani olim bo'lib qolsa bo'lmaydi, shundaymi ism degan? Ha. Demak,
Okay. So. Demek mavi demek ki first name bilen last name birbirine o'xshab qolsa ama demek biz aşağıya bir şart qo'yishimiz kerak degen miyada hozir. Miyada hozir bir first name'ni birini chiqardik. Endi last name bilan o'xshab qolsa mayda. Biz buning uchun bir tal while loop'ni birani ishimiz while loop bo'lsin ishlataylik. Tamam? While loop deb biz bu while loop'ni ishlatishdan burun to'g'ri ya da bir tal string last name deb bir tal nima qurib olaylik. String nimani qurib olaylik. Tamam. Bu qanday oldu desanglar endi. Last name degan boysning ichidan bir tane tanlaymiz-ku, shunami? Ha, okey. Boysning ichidan bir tane narsani tanlash uchun qanaqa qilamiz desanglar? Boys deb bu zaten bir tane array qo'yma, mana o'xshash first name array deb ism qo'yamsam bo'ldi. Yakomsiz men bu boys yani last name array deb o'zgartiraymi? Ha, işte boys deb ishlatishmaydi. Girl'ni zaten comment qilyaptik. Okey, mana shu boysni o'zgartiraylik. Shu boysga kelib 25-qurdikiga refactor qilib name qo'yinglar. Name qilib, ya'ni o'zgartiraman last name. No, kichik yozishim kerak ha. Last name. Tab enter biz last name array. Naqlib enter bosish kerak. Enter bossak, miyaga hamda last name array deb keldi. Andan keyin miyaga tirnoqni echib yepib, buni yana o'xshash random qilamiz hamda. Random next int andan keyin mavut tirnoqning ichiga last name array length. Yani shunchalik songacha xuddi miyadagi narsani rasmlana qaytadan. Next int 5 kichi bo'lgan sonlarni degan tuqqu. Shuni bu miyada qancha tal mavu last name arrayning ichida qancha tal o'g'avalni qism bo'lsa, shuncha bo'ldi son. Shunchagicha bo'lgan sonlarni random qildim mavu. MD bir tal son chiqdi shunami? Xolis 0 chiqdi, xolis 15 chiqdi. Shu sonning shunchuncha o'rindagi arrayning elementini tepirdim mavu. Array tepib, andan keyin last name degan stringga birdi. Semikolon. Demak, mana bilan mayadan ya iPad'dan ya Tursunjon degan ism chiqdi. Miyadan Almaxun Palani Pustani deb bir tal o'g'lon ism chiqdi. Endi men bir tal shart qo'yman. Nima shart desanglar, mama string. Ikkisi teng bo'lib qolmasa kerak. To'g'rimi? Qaytadan afkam. My first name bilan last name ikkisi o'xshash bo'lib qolmasa kerak deyman. To'g'ri. Chunki my first name dema olim deb ism bor. Mana shunda. Mana dema olim deb ism bor. O'xshash olim bo'lib qolsa bo'lmaydi. Shunga ma while loop'ni birini ishlatdim hozir. While loop'ning ichida cho'kilish kerak bu. Toki ikkisi o'xshamaydigan ism chiqcha. Normalda o'xshamaydigan ism chiqdi-ku asan. Shuncha qism qildik, ataytin ikkilisini olim bo'lib qilish tas amma. Lekin chiqib qolgan ahvolda qayta bir qatam loop qilish kerak ekan. Faqat tang bo'lmagan ahvol ostida anoniki loopdan chiqish kerak. Tushunarlimi? Okay. Ben çok muda qilsam kerak to'g'ri. Men bir bosqichni xato qilibman. Qaranglar, ma while loop ne? Manchu? Ma while degani
Eğer tırnak içip yaptınlar mı bunlarla? Kendiki ma o mıdak çoğun tırnak mı? Benimkiler okşamdı ya. Meniki sizinki o'xshash hozir. Okey. Sen hem siz onca. Mening mau last name array degan meni qizdirib oldi shu. Okey. Da siz share qilgan. Siz last name array deb o'zgartganmisiz? Ustiroq chiqib yiqmi? Bu ustigani. Sal ustiga. Bayata Men qalqib. last name deb o'zgartdim-ku. To'xtang. Last name deb o'zgartibsiz. Siz last name array qiling. Shu last name array qilib. Last name deganda string 25 qo'rni. 25 qo'rdan keyin to'xtang siz name ni endi cho'ng yozing beshda. No mayli. Shunaqa. Endi cho'ng yozing. Endi cho'ng yozing name ning oldidagi endi. Endi kichikni o'chirdim. Mana, enter bassangiz bo'ldi. Tepada bering. Yana bir qadam enter bassang. Bo'ldi, bir qadam o'chirdim. Okey, bo'ldi. Yo'q, pastga tushib qo'ygan. Bu siz to'xtang. Nima yozdingiz 40-qurg'a? Qarang, last name tang deb ikki qatim tang. Last name hozirgina tangni o'chirdim. Stringdan last name noticega. Bo'ldi. Okey. Chiqib ketib qopti birisi chiqib ketib qopti. To'xtang. Bu ekrandagi narsa to'solda mana sal ostida bo'ldi. Last name array. Length. Last name. Asal lengthning tirnog'i olmagan tursa. Bo'ldi. Okey. Bo'ldi. Endi qaranglar. Miyada sizlarning hozir balkim bunda bo'lishi mumkin. Misol, sanamning shunaqa. Menimcha biz buncha bu stringni qurgan vaqtimiz bu while'ning ichida qursak yaxshiroq bo'ladi deb o'ylab qoldim. While'ning sirtida emas. Shunga sizlar bunda qilinglar, qaranglar. Bu yulduz belgisining miyaga akiliblar, mumkin menimcha. Yulduzniki birinchi qurdi. Şey akilib, enter bosib, pastga tushib, while deb bosib, tırnak echib, tırnaqni yepitib, miya tırnaq echib qo'ydinglar-mi? Miya tırnaq echib qo'ydinglar, ma'ning asti miyaga, matrabga, qaranglar, 41-qurning keyiniga kelib turib, bir enter bosib, miyada tırnaqni yepitdinglar. Ma'ning hammasi while'ning ichiga kirgan demoqchiman, maqsad. Tushundinglarmi? Okay. Alimcan. Oh. Gitmem ağzımni itib qo'yib. While'dan keyingi tırnaq açdıq-ku, bu tırnaqni ikki springdan keyin anonkin yapam. To'g'ri. Okay. Aniq deb bilib qolmasam, lekin miyaga bir talni echib, miyaga bir tal yopsam bo'ldi. Okay. While'ni ichiga meni shu deb yozib qo'ysak bo'ldi deb o'ylayman. Shu deb yozib qo'yib turaveraylik. Har ehtimolda kirsin bu while'ni ichiga. Va mana ikki tal stringni qursin. Birisi first name, birisi last name. Endi miyaga biz yana bu while loopni ichidamiz, ha. Miyaga if deb agar first name
if'ning tırnaqning ichiga yozatmayman. First name equals last name bo'lsa, ya'ni ikkisi o'xshab qolsa, to'g'rimi? First name. Equal deb hemen resmi kitap sizin tatlışı. Yo, unda şekilde qilsangiz bo'lmaydi. Last name, ya'ni lekin biz uchun bunda qilsanglar bo'ldi qaranglar. Men uchun men first name'ning oldiga bir tal undashma yozsamlar qo'yib qo'yinglar. Mana bu tang bo'lmasa degan gap bo'ldi mana bu. Not. İkisi tang bo'lmagan ahvolida. Ya'ni ikki tal ism o'xshamasa, ana to'g'ri bo'ldi normalda. Yeah. Bu shunaqa ahvolida. Andan keyin biz ayaga first name va last name'larni aniq bilishimiz kerak. Mana ma driver miyada aslida yozib qo'yib ekanmiz-ku, find element qilib cast first name deb paketni qo'ymaydi. Yeah. Mana endi adam siz bilan if'ning ichiga so'rab kirib qo'yinglar. Ya'ni ismi bilan familiyasi o'xshamagan ahvol aslida. Andan keyin driver find element by ID. Mayli kat qilsanglar bo'ldi. Ishqim meni kerak mush shaklda kelsanglar bo'ldi if'ning ichiga. Men hozir o'zimning burunqi yozganimga hech qanday o'xshamagan shaklda yozatmayman. Yaxshi, yaraysiz. Okay. Ha? Oldum deymi? Okay. Onun aqısı bir narsa yozamdık yine. Qanın aqısıqa? Hazır küçülüp ekegendin küçüğü. Albatta yazımız ya. Qızılıq bağı çünkü. Ya çiket. Çiket ananınki qaranglar. Miyaga hozir agar ikki tal ism o'xshamasa, to'g'ri? Ikki tal ism o'xshamasa biz nima ish qilmaymiz? U chaqda biz hozir bir ikki tal ismni chiqarib bo'ldik-ku miyada hozir. First name va last name'imiz bor bizniki. Faqat ikki tal ism o'xshamagan ahvolasida anandan keyin biz bu yerga makatakning ichiga ashuna send case qilib bersak bo'ldi. To'g'rimi? Send case deb ismni yozib birimiz. Nimani yozib birimiz? Men first name degan katta ekan, men first name'ga biz first name degan first name yozib bersak bo'ldi. Aniki last name yozib birimiz albatta. Yozib birish uchun qanaqa qilamiz? Rekord qilyapsizlar mani. Ha, rekord qilyapmiz. Xohlasangiz men kodimni avatib beraymi? Mushuni davomini yozsangiz bo'ldi. Agar to'g'ringiz yaxshi bo'lsa. Ko'rib o'ltiray. Ha, mayli, okey. Okey. Chiqib rekord qilyapman. Rekord 2 soat 54 minut o'tdi. Alıncan. Ha? Mani meslengi aşu last first name degenin aqısı ulaplam kim yazgıl bolmamdı. Pes küçürüp başqını yazışımız gerek mi? Tushunmadim gapingizni. Hazır ma'lumki sendeki first name deb yozdik-ku. Maşın aqısı qılan meslen gelqa plus qilib last name deb ulap yoza olamdik yoki boshqadan quramiz. To'xtab qaraman. Siz hozir bir narsani tushunmay qolibsiz. Ma'nosi nima bilamsiz? Aninki ID'si. Bu makatak shu. Makatak. Eminim. Biz makatakka biz last name yozsak bo'lmaydi. Okey. Tushundingizmi? Okey. Ha, endi yaxshi bo'ldi. Endi qarang, demak, hozir biz mayaga first name yozib bo'ldik, ha? Yes, bo'ldi. Endi biz makatakning last name'ning kattaligini inspect qilishimiz kerak degan gap hozir. Okay. Inspect qildik. Qaranglar, last name. ID'sini kopiya qilinglar. Cast last name. Bu yerga nima ish qilamiz? Driver. Yana mush if'ning ichida biz taqa. If'ning sirtiga chiqyapmiz-ku. While'ning ichidagi if'ning ichida. Okay. Driver yaz chaqiramiz. Driver. Find element. By ID. Double quotation. Mana yozamiz.
Ma'ni qanaqa qilamiz hamda? Sendeki. Sen case qildim, uning ekan. Last name. Last name. Okay. Hozir qaranglar mana. Bu yerda hozir logikani tushunolmayman. While'ga men true deb bir tal narsa berib qo'ydim matematikasiga. Bu cho'glaverdi bu. Bu cho'glaverdi. Va cho'glash jarayonida stringni beni qurdi, first name deb. Va bayatdan qilgan random qilish orqali bu yerga ustidagi ismlarning ichidan bir tal ismni topdi bu tepib bunga first name berdi. O'sha usulda last name ga bir tal berdi. Birib agarda ikkisi o'xshamasa ananikin first name'ning katiga first name'ni, last name'ning katiga last name'ni sen kelib dedi va hamda mishada hamda bu loopdan chiqish kerak ekan bu. Mana bir bo'lgan ekan. To'g'rimi? Bu chiqatmiz bo'lmaydi hamda bu loopdan chiqatmiz kerak. Shu o'g'cha ismning kayniga ismni yozib menga degan gap bu. Pek ish chiqib ketadi. Misal hozir qadar mush yozilgan kodni biz bir run qilib boqaylik. Misal men run qilay, sizlar ko'rib boqinglar. Kim bildi 10 tal xatolik bormi? Evet, chuqum xato chiqadi. Nima? Chuqum xato chiqmaydi deymi? İnşallah. Successful man diyene. Lekin to'liq tushuna olammi? Ha, shuni yaxshi. Qaranglar mana, dedim-ku mana. To'xtamasdan ismingiz bir hozir mana. Nimishqa? Nimishqa? Men chunki miyada hozir dedim-ku shu. Chunki while loopning ichidan men chiqishim kerak. Miyada yozib bo'lgandan keyin. Shu hozir dedim-ku bir minutdan oldin. Bo'lmasa ismning keyingi ismni yozaverdi deb. Dal shuqlarni so'zlaydi. Deganimdek bo'ldi mana. İsimlarni yozib beraverdi. Mayadagi ismlar qaranglar, diqqat qilsanglar hozir. Birinchisi Osman. Buning dadasining ismi Furqat. İkinchisining ismi Samira. Buning dadasining ismi Farruxga. Almira, Anqar. Alyar, G'ayrat. Rushangul, Ahmad. Bergina, Olim. Murat, Kurash. İsim familiyalari shunday shaklga ketib bordi-da. İkisi o'xshamag'achqa shunga chiqyotdi. Ammo bu yerda keyin cho'ylab ketib bordi. Bunda bo'lishining sababi biz bu yerda while loopning ichidan chiqatmadik. Chiqishimiz kerak hamda. Ya'ni ismdan birini tep bo'lgan ekan, first name bilan last name bir-biriga o'xshamadi va bu yerga yozib bo'ldik. Endi biz bu yerda break qilishimiz kerak. Break bo'ldi. Ma while loopdan chiqitimiz mana ular. Tamam biz mana chekam bilan lekin mana run qilsam yana bitta bir xatolik bor albatta. Bir exception chiqdi yana o'xshash. Chunki bizning ishimizda tugmadi deb save qilmadik shu sababdan. Lekin hozir kamida mana ismlar takrar birlayvermaydi hozir. Qaranglar mana. Nadira Osman deb bir tal yozib, hatta professor Nadira Osman deb yozilib bo'lgandan keyin to'xtadi bu. Tamam, hozir yana bir tal exception bor lekin baribir bu yerda. Exception bor, umuz 28-qurdagi exception nima? Chunki bu yerda nima topamiz deylik. Checkboxni yangidan topamiz-da. Chunki biz hozir save qilib chiqgan, checkbox emas, add customer degan bir kun qo'yatdi-ku. Miyaga ma ko'znak kirib qilishdan burun add customer degan bir ko'znak xatti shu bosadigan ham miyada. Shu ham topamadi chunki. Mayan topamag'achqa shunga xato chiqadi. Chunki biz hozir add customerning ichida bo'lg'achqa shuni topamaydi uni, tabiiy. Last name'larni kirgizib bo'ldik. Endi type ni tanlaylik. Type tanlashning usuli nima? 10 kun kechikma. Ya'ni inspect qilma buni. Bu select ga bu. Selectningki
Ha, men bilan tan qo'tamsizlar? Qayani qildik? Cho'ng box, Aynan. type degan nima? Type ne? Men tanlaymiz hozir. Tanlaygan bosqichga keldik. Meningga Buni men inspect qilamiz-ku, ha, inspect qilamiz. Ma registered customer degan ekib inspect qilsanglar, qarasanglar bunda bir narsa chiqadi. Select name, customer type, ID customer, cust type, text box deb chiqdi. Text box deb chiqdi qaranglar. Lekin buningda hozir nima desanglar, ikkita option bor bu yerda hozir. Optionlarni birini tanlashimiz kerak biz hisobda, oxirgi hisobda. Biz hozircha maningda bu yerda ID bor ya. ID'sini eləyirəm də. No ID işletsek olmaydı menimce. ID işletsek olmaydı çünkü bizge manası lazım emas. Mana içindeki bir narsa lazım. İkisinden birisi lazım. Ve bularınki ID'si yok. Ve özünün bu yerda ekranı mı? Manın ekip. Ma 3 tane çekini besanlar mı ki? Ma birinci var register customer'a ekip. 3 tane çekini besip man kopya koysanlar buldu. ID lazım emas için bizge. ID'ni işletmeyimiz. Qaysini kopya qilamiz-ku? Mama registered customer var o. Pastki. Ma ID olması ki. Registered customer'ın sol tarafındaki 3 tane çekini besip copy express kalma. Okey, biz hazır ma while loop'dan sırtı çıkarttık hem de. Biz ma while loop bilen işimiz kalmadı. Şanalama. Ya, ben tapamadım. Ha, nimen tapamadınız? Maşını tapamadım. To'xtab turing, o'zim tapqinim bilan bilginimni qo'ya. Qaram, yani biz hep ma registered customer bilsem. Asas Tapdim. ha, option 1'da. Option 1, şu option value 1 degancha. Registered customer. Şunu. Şu tacikni besip. Okey, siz nima qilgansiz? Share qiling. Meniki value one degan chiqmabdi. Men boshqa yo'lni tutib oldim uni. Ha, balkim. Tap turing. Sizning naringiz qizarib oldi. Tap turing, siz başta şu her daimgidek pastga tushunga bo'ldi, biroq sizning qatorligingiz asosan pastda. Vaqatim unday emasku. Okey. Bir yerda qizillik. Ha, bu to'xtang, bu yerda bo'lgan 19 26-qurda deydi. 26-qur. Üstüne chiqib yoqam. Ha, 26-qur keling. 26-qur, tamam. O'ng tarafiga men yoqam, astiki talchini surib atrofga. Ha, ina. To'xtang, stop. Safina bilan olimning o'tirisiga bir tal pesh qo'ying. Hali bir kundan qaqabdi. Safina bilan olimning o'tirisiga. Pesh. Bo'ldi. Okey. Bayaq dedim-ku, arraydagi string arrayda har bir tal element bir tal double quotation chekirdi va bular bir-biri bilan peshda ayrilishi kerak. Haydi. Okey. Qaranglar, yana bir qatim ko'rsatayim yana. Maramki yo'qnab, maramki biza yo'g'on qilolmagandi. Okey, banas besib qaranglar, mana register customer'ga chekkandan keyin mana bunda bir qur chiqdi, shunami? Select name, customer type, ID cust type, class text box deb. Mushun ichidagi mana value 1 ninki topadingizmi? Menikigacha bir Siz share qilgansiz. men share qilib boqay.
Qarama aslida chiqmadi dedi. Qarama aslida Ha, select'ning sol tarafidagi 3 bloğunu besana başta. Nimnis qildim desam ishi. Ha, şu option 1'ni, option 1'ı çekip hem de. Ha, option value 1. Option value 1. Başa çekip ha, çekip. Ya da sol taraftaki 3 bloğunu besen. Ay 3 bloğunu hemen 3 tane çekini. Copy. Express. Okay, bol. Stop share kısmı bu. Stop share qilay. Okay. Ben qoldim. Endi ish nima? Hozir biz qaranglar, ma while loopni sirti chikitib bo'lmoqchiman-da. Ma while loop bilan bizning ishimiz qolmadi. Hattoki sizlar ma yulduzning ostidagi yerga tushinglar, tushinglar. Mana qudama yulduzning ostida kod yozsanglar bo'ldi. Mega ma yulduzning ichiga attamda database qo'ysak bo'ldi, customer name random customer name deb da yozib qo'ydim. Qayerga yozdingiz ukan? Chuma ma yulduzning orasiga. Menda aniq ko'rinib turish uchun. Ma yulduzlar arib qo'yamizmi shu? Random customer name deb. Bu baribir nima qo'yma u? Comment. Okay. Endi miyada biz nima ish qilamiz hozir? Miyada biz bu type, register type tanlaymiz. Nega random qilamiz endi? Miyaga men ma'noga yana shunday deb yozib qo'yay. Random array type select type type bu ismi type logo bunu ha select type ha okay daqsaqqa kodimizni boshqalar ko'rsimi bir qarab tushundida shunami nima qildim nima qildi degani oson bo'ldi okay qilib olamizmi tugadi okay maşallah undan sonra enter basıp keyin quruq tushib hamda ish mayadan birini tanlashimiz kerak qaranglar bu yerda yana faqat ikki ta narsa bor ekan faqat ikki ta narsa bordan birisi bayatı miyadan batg'u shunami birisi chekish yoki chekilmaslik ikkisi borg'u shunami miyada statusda checkboxda ikki xil ehtimol bor mayaningmi demak tal ikki xil ehtimol bor ekan ikki xil ehtimollikni biz bayatdan qanaqa qilgandik randomningki nimasi bilan qanaqa boolean qiymat bilanchi next boolean degan narsani ishlatgan ha mana bundoq qandoq hatto biz buni loop ishlatmayapti ekanmiz if deganlarni ishlatib ekanmiz okay buyoqda if else ishlatsak bo'ladi if else lekin buning uchun boshda mani bir qatam besish kerak miyani to'g'rimi lekin bu yani bosmaylan bevas select qilsam bo'ldi rost to'g'ri bo'l okay demak ma'ning biz mau bayatdan qilib bo'lganlar-ku hammalar ishkilanlar
Express'ini ko'chirib olgan. Okay. If agar nima bo'lsa random next boolean ya'ni true bo'lsa agar next boolean true bo'lib qolsa u chog'da nima ish qilsin click yoki submit degandek nima qilamiz bir ta element tepish uchun Annemni chaqiramiz, driverni chaqiramiz. Good. Driver find element no find element by express baytaga expressni tanladik. Express. Yeah. Expressni tanlab qo'ydik, ammo tanlagan bilan buni besishimiz kerak-ku baribir. Click. To'g'ri, men bir şey demek click qilganmi, submit qilganmi, men bir o'zimning yana bir ta kodim qarab qo'yay. Chunki ismni qish birisida ishlamay, yana birisida ishlagan-ku deyman. Mushmo bir tal bir narsa bor shunaqa. Ba'zida click ishlaydi, ba'zi narsalarga click ishlamaydi. Qani u narsani qilib qoldi. Şu cast type diyen şu ha. Ben bu qaralım boshqachalar ustidan qolmaydi. Ha, click qilib kelmadi, tamam. Okay. Agarda bunda bo'lsa mana click qil else unda bo'lmasa ya'ni birisini click qilish kerak-ku. Ya'ni ma click qil bo'lmay qilib qolsa hech kim qilma deb o'tib ketsam bo'lmaydi ya'ni. Ama checkbox'ni chekishlar o'xshamaydi. Normal ahvolda chekilgan emas. Agarda true bo'lsa chekkin dedik. Bo'lmasa degan narsa yozmagan. Ammo ma'noda cho'qim yozishimiz kerak. Bir xil ehtimolda birini tanlash kerak, yana birisi yana bir xil ehtimol, yana bir narsani tanlash kerak-da. Tashlab qo'yish bo'lmaydi ya'ni. Else driver find element yetishmayaptimizlar. Express double quotation ochganimda biz bayatimiz kopya qilganasining o'zi faqat men ish qildi faqat hammada. Lekin shuni asm qaytadan bir qatam qilaylik. Mana ya mau unregistered customer degancha mushniki expressni kopya qilamiz. Hech yaladamsizlar? Ha. Okay. Sen ne to'xtab qaldingiz da? Yine kompüterim qaytib qilib, ammo Express'ni infotaman. Okay. Qani Express ne? Driver random yana keldi-ku. Ma if next boolean degancha. Ha, okay. Aha, dastur saqlab turay. Men namni type ne kelni chiqmabdi, meni option degan chiqmabdi. Qanaqa? Şey yapma. Find element. Hozir meni oxirgi option degan xatlar chiqmabdi. Buni bunday qilamiz-ku, mana men boshdan akildim. Aha. Akilib, biz type-ni qilamiz-ku menga. Men bosdim mana type yapasda. Mana Siz last name ketib qoldingiz, yo'q. Type qiling. Mana. Aha, o'sha. To'g'ri, mana. Men qilib. Qarang, to'xtang. Stop. Unday emas, to'xtang. Siz hozir pastdagi value 1 ni qiling. To'xtang, qarang. Amma pastdagi narsaga tushing. Mousingiz boshda. Pastga tushing. Qarang, siz select name dasiz hozir. Buning ostidagi option value 1 ga. Anikin kopya qilsiz.
Besan şey bir katım. Ha, hem de a 3 tal çektin hem de besan. Men anlagan O'xshamaydi. Yani 2 tal narsa var. Tanlaydigan. Drop down'ni qanday shunaqa qilasizlar shu. A to'xtang, a semikolon ki ichida semikolonni o'chirting. Shucha. Yana bitta semikolon qo'ying ayaga. Oy. Chiqsa yo'q. Ayaga semikolon bor. Chaplo. Okay. Anda keyniga chekitni birini qo'yib. Klik. Okay, good. Well, ma ifning ichiga tushunmayapsiz faqat. Else and keyni else yazasiz. Bir qurni o'chirting hozir men. Qo'lingiz chiqib ketsin. Ha, okay. Tirnoqni yepilgan yerga ekilib. Ama, ha, şeyga. Else deb yozing. Okay, tırnak geçip yapalım. No, ay, bir xil tırnak, bunda tırnak emas. Korlaymi? Ha, budun, ha, curly brace, qilib enter bosdim. Qarang, dal mushaqda enter bosmag'achqa shun xatolik chiqyapti, tırnaqlaringiz uchun kamlab ketib bordi. Okay, ha, mana enter bosasangiz, ana tırnaqdan yangidan birini chiqarib berdi. Okay. Bu yerga endi qarangiz. Driver. Okay, find element. O'xshash by express. Okay. Pas qilgan shu o'xshashni apayatdan expressni o'xshash hozir chaplab olsangiz bo'ldi. Yana bir qatam control V qilib. A birni qarang, optiondan keyingi birni 2 qilib qo'ysangiz bo'ldi. Farqi shu ikkisidan kelmayapti. A keyiniga hamda chekitdan birini qo'yib klik qiling. Qarang, amaliyotda ikki talliq drop down'ninki bir-biridan farqi shu keyindagi option 1 va option 2. Option 2. Tushundingizmi? Agar misol 3 tal tanlagan sizning bo'lmasa, option 3 bor bo'ldi shu. Faqatlar. Bir-biridan farqi shunchalik bo'ldi bu narsalar uchun. Xudo diqqat qilsanglar. Bo'ldi. Good. Kuzu koydum hazır ben. Qo'ydim. Option 2'ni qayani qilib chiqib topdinglar men. Option 1 bormi sizdan? Option 1'nim bor. Option 1'ni copy qilib, keyingisiga siz share qilgan boshdan yaxshisi. Xato qilamiz. Xato bo'lmaydi. Xato bo'lmaydi. Qarang, sanamnikiga qarangda, siz sanamnikiga qarab, birinchisidagini o'xshashni copy qilib, ekaplar elsening keyingi tirnoqqa tiqiblamay chaplab qo'ysangiz, anaqa vanni to'qib qo'ysangiz bo'ldi. Okay. Lekin keldi. To'xtanglar. Ishki. Nega ketgan bo'g'aydim men deb turibsiz. Aha, chiqsa qo'y. Uxlab qoldim deb turibsiz. Bo'ldi. Okay. Good. Qo'polingizmi? Qildim, rahmat. Ha, sanam ham sizdan qo'ydim, stop qo'ydim. Okay. Demek hazır ma'noda, hazır bir xil ehtimolda ya'ni unregistered degan tanlaydi, yana bir xil ehtimolda registered degan tanlaydi. Ikkisidan birini tanlaydi ma'noda hozir. Tushunarmi? Bu random bo'ldi hamda. Ham bu yerga ma'lum qo'ydi, ma'lum inspect qilib qo'ydi. Bu imkon yerim qolsin, bu quruq qolib qolsin. Qilib da. Hala ID'si var ki bunun. Cast notice dedi. Was not. Taptan la. Okay, men yerga de if'ning sirtqa chiqdimiz jumami biz? Hatta if'ning sirtqa chiqdi deb, hamda men yerga yana comment qilib yulduzlarni to'shaq yozib, men yerga
To'xtanglar. Uy. Ajab qo'rqdim ama. Toksim uzilib ketgan. Toksim tortilib ekanmi deb bir tal ekranim o'chib qolibdi. O'tgan shunda bir ish qilsam, mana shunaqa putimda kitiblarni to'kuvchi qilib, oy. Va IntelliJ yaxshi ekan. Saqlab qolgan ekan o'zi. Ketmedi ha. Işte yaxshi ekan shu ishi. Add notes deb qo'ying ekan. Okay. Hem ish qilmayman, dedi. Pekasana meta. Menga add note qilish. Prasonda da pekla. Drive. Yaxshi. Find the element. Good. Bye. And then by express. Yo'q, by ID. ID, ha, to'g'ri. Bunun ID'sini topdik. Double quotation ochigan. Cast notice degan shu, shunami? Yeah. Chaplaymiz, andan keyin nima ish qilamiz bunga? Double quotation. Mush elementqa nima ish qilishimiz kerak? Ay, xat yozib qo'yishimiz kerak maqsad qaranglar. Click. Miyaga misol create by misol Gulmira deb ism qo'yib qo'yishimiz kerak. Create by Gulmira, yeah. Aha, qanaqa qilamiz? Click qilib, no, click qilishimiz hojat yo'q. Click qilmaymiz. Click qilsak ham bo'ladi. Send case. Send case xat yoz. Send case qarang, aytganingizga biz bu yerda first name, last name deganlarni send case qilib ashay kirgizdik. Kirgizish uchun send case qilamiz. Tushunarlimi? Yani input yani. Tushunarlar? Ha, tushundim. Okay. Demak, mishagimiz shu o'xshash send case qilamiz. Send case qilamiz, ammo maqsad demamda, bayatdan last name, first name deb bunda bir nimalar bo'lyapti bizda arraylarimiz bo'lyapti va bu arrayniki string qurib olgan to'q bunda ismlarni ma'no bir bo'lgan. Shu sababli menga first name, last name deb ma variablening ismlarini yozib qo'ygan to'q. Ammo hozir ham bizning misol created by Gulmira deb bunda ismimiz unda bir variable yo'q. Shunga miyaga double quotation yoziblar. Double quotation ochigan created by alim. Misol sizmi o'zingizdan yozib qo'ysangiz bo'ladi deganda. Done. Bo'ldimi? Ma bosqich tugadi endi. Email. Sizlarda soat qancha bo'ldi? Bizda 1 bo'ldi. Qandaroq hozir uyqunglar? Ha, hozirchi bo'ldi. Okay, chunki nima ish qilsa, ha, boss bo'ldi. Sanam boshmadaqni ko'z qo'yib. Okay. Unda shu bo'lsa, emailni qilaylik. Chunki email bilan bu cell phone number deganlar ne qilish hamda buning uchun xil obdal kod yozib qo'yamiz. Xil jiqroq kod ketadi. Misol men hozir ma'ni o'zini bir rang qilib qo'yay, ko'proq qilib. Albatta yana o'xshash exception chiqdi, 28-qurdagi exception bayotga o'xshash. Lekin kod ijro bir bordi. Shunimiz. Ulan. Miyak geldi bana. Qaralama, tamamda unregistered degan talab bo'libdi. Normalda registered degan talab yo'q. Sizlar ijro qilib boqqansizlar balkim. Men unregistered degan talab kimnikida. Balkim sizlarnikida miyalagimda chekib qo'yganda balkim. Xilma-xil hisobda. Name, first name, last name deganlar. Xilma-xil chiqadi.
Bo'lmaz sizlarnikimi? Gap qilinglar. Alo. Aşağı gap kismeme mani. Ha. Meniki hazır men otudu. Ey mamıdım ya meniki. Ya birdan men tükaydi shunchaklar tezlam. Bir qatim kirgizdi hozir taxi. Bizda chunki mas save qilgan bosqich kamidiq. Save qilgan bosqich kamiganligimiz uchun miyadagi mau nima chiqmadi. Mau add customer degan yer ko'rinmaganlik uchun shu sababdan miyada bir tal exception nimasi bor. Ey meniki mamıda. Çünkü bakalım. Siz şey qilgan ko'rib boqay. Doktoran bir qaytım oldu bakay. Ey successful men otudu. Abetten hatta bir yerim biz koygan şeymi. Mandi. Okay. Okay. Add customer'ını biz otudu. Aldım erkin dep isim biripti o. Unregistered dep create by Gülmire dep qıptı. Yaxshi. Misol. Sen ham sizninkicha register deb chiqdimi, unregister deb chiqdimi? Yo'qolib ketdi. Okay. Ma'ni qilib bo'ldik. MD email address. Biz ham email address random qilishimiz kerak. Menikida unregister deb chiqdi. Hammamiznikiga o'xshash chiqib qolibdi. Okay, chiqsa yo'q lekin. Bu chunki biz baribir ikki xil ehtimoldan birisida bo'ldi shu. Mavi yo mavi. Okay. Email adresini nim qılamdık. Random qilmasa ma bosqich hali Jenova bosqichlar. Model ma'ning keyiniga. Keyinini qilib MD bundoq qilib yana qaytadan bundoq nim qilaman. Qilib Bunu mu inspa qılmızda? albatta. Lekin ma baş tez yo'llar. Random. Ha ne nereyiz Ma meninki mafkam mı hazır? Ma ekran? Ya meniki bu. Ha. Oh gittim ma. Uyuq keldi. Uykum kege akşadı. Gözlerim doluşup. Email address. Okay. Bunda da yazalım. Ne yazdın Sukan? Mevcu. Ma bizge adi kostüme kup kartını kılam. Çıkku bizge. Oo. Sorry. Oldu mu? Bu mu değil? Siz bo'lmasa Google Meeting ochdingizmi? Boshqalarchi gap qilib qo'yinglar, boshqalarning qanday ekran? Oh, sorry. It's my bad. Ha, okay. Neyse. Chiqdimi bu? Yeah. IntelliJ ID. Okay. Üzemnikini anını çıkır koyup sizinki Okay, qaranglar. Endi mana biz hozir email adressini random qilamiz hamda. Anınki nimisine tep buldunlamam ama email adresinki ID'sini. Yo, taxi. Uni qoldirmang. Ha, okey. Chunki men email adress random qilish degan taxi xil obdallam ishma. Xili Jenova. Boş. Önemli. Şuna qarang. Uyqusi keldi Gülmira canım. String Ya yıldızını peskim yıldız kılamdık. har bir bosqichga birdan qotma. Ma random email address oldu. String char Email adres. string characters deb qo'y.
Jacobs Charles deb qo'ysam bo'ladimi? Ben bir yakın İngilizce 26 namını yazıp çıkmaya hazır. Nima? İngilizce'deki 26 namını yazıp çıkma deyman. ABCD depmi? Hı hı. Nima uchun? Email yasaydiganlar. To'g'ri. A, B, C, D, E, F, J. Nergiz ukan? Bu yerga Medirmay ketib qoldingiz kompyuteringiz bizga. Google Meeting açtınızmı? Voy. Sizninkida shu men. Okay. Endi-chi? Ha, bo'ldi endi. Okay. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, XYZ. Y, Z. Okay. Sanyo xil belgelerni qo'llansak bo'ldi. C, D, E, F, G, Lekin hozircha unday qilmaylik. Qanday qilsak? I, J, K, L, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V. Da yazdım ya. Q, R, S, T, U, V. Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. X, Y, Z. Yay. Qarang. Ama string deb bir tal Qizlar bormisizlar? Gapirmaysizlar G'usanamjon. username deb bir tal nima qilay? Boshim altaq yo'g'on chiqib ketdi. Username. Dan buni qurib, buningga hamda bir tal for loop qilay. And k day down nil. K ni qimmatli. Misal emailning nimasi bir get xoni bo'lsin, mesela username'si get xondan az olsun. Okay. Get xondan az olsun. Get xon olsun yani. K plus plus. Qanaqa qilman sala? Ma string'ninki k'nigilar bir tal enter bosib ma for'ning oldigacha bir tal stringni bir qo'llaydi. User name deb quruq stringniki ma bu. İchida hech nima yo'q. Qiladinglarmi? Asli username'dan birini quramdiq. Mana for loopning oldiga qolib ekan. Okay. Ben bunu quruq qo'yamdiq. Aha. Quruq qilishimiz sabab hamda harf beramiz bunga. Ben username misal Afkam. aha. Misal qarang. Gettiga qo'yiblam. Ha. Misal bunaq. Misal olim hotmail.com degandek. Bizda ma'nosini chiqarmoqchi. Okay. Adning oldidagi username. Okay. Lekin bu yatxonni qo'ysin deb o'qamda. Qaranglar. Username. Tamam.
New name town. Char. Char. What Charles? Charles. Character at. Char at. Yoki. Ya'ni manchinchi o'rindagi char. Ne chiqirpa degan gap mana. Char's at. Yani bu yerda random degan birini ishlatamiz hamda. Random. Next int. Bunun length'i Charles'ның length'i olsun. Okay. Nima xatolik bor bu yerda? Provided char string. Qizil chiqib qoldi. Oh. Tushdi altına tuttu ha. Mama tan qo'yasam bo'lmaydi rost. To'xtanglar. Ma'ning keyingi qiymatiga. Array qilganimizda yaga. No, array emas. Array emas. Ma'nunga index of tutanlar meyad nazır bir tal harf çıkıdı. Ve bu harf ne? Character at desem da sanırım. Ha doğru. Check it. Char at K. Zaten ben oldun katında kod önünde pes ama koydum bunu. My class ya manıga. Koy. Index of character. Burada char koydum. Char koyup onun için username degan string degan tuxumsa. Ha. Vay men bir ishni xato qildim yana. Tamam. Men username. Nasıl? Ne qilsam to'g'ri bo'ldi. To'g'ri. Ma quruq indeksga. Ya quruq stringga. Quruq string, ma string tang o'zgarib qoladi emasmi chunki. String tang, shu quruq stringga bu yerdan chiqqan elementni mana shu bir atal narsani topadi mana. Ha, endi Random qilgandan keyin son chiqadi. Bu sondagi karakterni, misol o deganni. Ma quruq narsaga qo'shib ma'no berdi. Bu jami 7 qatim aylanish jarayonida bir tal 5-6 tal harf chiqadi, 7 tal harf. Şu an yerda bir username chiqadi. Tushunarlimi? Okay. Endi
Ben yine misal string deb bir tal array kurasam buldu. Okay. Mega bir tal domain de ben kuralay. Domain. Mesela domain diyen nima? Domain diyen misal hotmail.com yakums gmail.com yakums yahoo.com yakums hala açacak. Ben de bir tal bir domainde bir tal bir array'da ben kurup aldım. Kurup bu tağın bağlarına kirip olay. Stringni tırnaqning sirtiga chiqib ketganmizda. Nima? Tırnaq sirtiga chiqib ketganmizda. Tırnak sırtığa. Ya. Qanda. Ha, ma for loop nima? To'g'ri. Chunki men faqat username qilgan bosqichda. Misol qaraman, menga bunday qilib kichikroq qilib create username for email address. Ne kolay. Great. Domain name. Okay. Domain name. Sure. For email address. Lekin bu shunaqa hammasi email address random qilish jarayonchimi mana. Mana beshida username qotimiz qildik manada qilib bo'ldik. Manada hamda email addressniki domainni random qilamiz. Okay.
Şimdi for oh. Portal string no naqmaydi. String email. Hozir qadar biz emailda bir qurmagan. Tang. My username'ni olamiz shunami. Belki my username'ni. Email degan qanday oldu? Hatta biz ma'noga atni yozitaylik. Hotmail, Gmail deganni oldik uchun. Buni ayrim qilib qo'ymay. Username plus domain lekin qanchinchi elementi deganga random nexent shukcha hop shukcha chunki men shukcha degani 3 ni olmaydi 0 1 2 3 ta element oldi mana random qildi domain ichidan yaman oldi bir narsa chiqdi va ma'lum qotdi bu email bo'ldi to'g'ri tushuna olaman Yeah. okay demak biz hozir email chiqarib oldik endi keldik sizning bayonotga gitmizga mana endi inspect qilamiz emailni qilib cast email degan shuki id'si ben basmış qolalaman Men bulamni abetken küçük bir is bulamadım da. okay Hotmail'de gmail.com yahoo.com. Okay, men Podifcom siz şans qiladi. Okay, Anakin driver find element by id double quotation manual send case deb bunun emailini birimiz email berdik şu an demek miyagi bir tal email hozir qilib baqla roq baqla Alamam. Gmail account'dan birini berdi. Biz bo'lmasa selni qilmaydi, fonni qilmaydi, selni qilaydi. Okay. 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 Xo'sh. Endi keldik. String. Buni bitta array qo'yay. Cell pre-number.
Misal pre-number. Çünkü oldidagi pre-numberlar bor, misal +1, +57 degan. Ananikin onun oldidagi misal men Vancouver'ning telefon nomerlari 604 degan bilan boshlandi. Bu narsalarni random qilsak bo'ldi. Keyingilarni random qilsak bo'ldi. Pre-number deganga misal men Kanada Vancouver'dagini +1 34. Hoppa. Bir 604. Toronto'nun qancha? 600 necha? 647. Okay. +1 647. Hoppa. 7. Misal men yine Germaniyanikini qilay. +49. 176. Sama auto degandek nomerlarniki. Nimasi? Okay. Başlamada bir narsa qoldik. Hamda qanaqa qilamiz sana meganda keyiniga rom makayindagi nomerlar oldi-ku. Ma 647 degan keyinda qancha nomer oldu? Misal 604 724 724 035 7 xona ekan, jami 7 xona. Yani 7 xona nomer random qilsak bo'ldi. 4 hatta biz do while qilaylik. Shatmig uzoq qolibdi do while. Well, tam. No. Aldan qimmatga. Yettadan kichik olsun. Day. String post post number day bunu kurup olsun. Post number'a L'ning qiymati 0, 7gacha cho'ng'iydi. L++ shuning bilan pass number down. Bunday yozay. Pass number plus down. Random next int 10'uncu
10'dan üstü çıkmaydı koy. 0'dan 9 çoğan sallanı. Random qilsin, qilib chiqqan sonni ma pass number degan string bir o'tadi. Bu yerda qo'shsam matematikalik qo'shatmaydi baribir. Shu keyin ulabmadi. Manchiqani. Endi har bir qadamda birdan cho'ngaysin. Deb bir tal duvayl yozdim. Demak, 7 xonalik sonni birini topdi. Okay. Bir yerga ekan ma cell pre-number deganga. Mana uchun. Ko'rdinglar? Alo. Ha? Ma bu yerga cell pre-number degani numbers ko'rdinglar. Mana. Numbers. Cell pre-numbers olsun. Ben yana string bergan. Ma pre-numbers degan ma'nosini ostiga men bir ta string qo'ydim. Cell pre-number. Cell pre-number deb qurib cell pre-numbers now random next int 012 demek 3'gcha. Üçgüç olan kıymet aldı. 0'dan. Demek xalqan birisini tanlaydı degan gap ma'nosida. Tanlaydi va ma'noga bir o'tadi. Stringni qurdingizku? Nima ekan? 3 Mana ostiga, mana ostiga. String cell phone number, cell pre-number. Bayatım cell pre-numbers diye. Bu bir array bu. Mouse string. Endi maqsad ma numerining keyiniga ma numerini qaytib berish. Okay, shunga bir tal telefonni bir chiqdi. String cell number town cell pre-number Bushman pass number keyin ulab berdim faqat. Mavi pre-number degan ma'lumotlardan birisi. Pass number degan pass number 10 xona bo'lgan 10 0'dan 9 cho'g'an sonlarning ichidan topadi. Ammo bu loop lekin 7 qatim joylaydi o'ran. Tushunarlimi? Okay. Yani 7 xonalik bitta songa 5 nima pre-numberni, ondan keyin pass numberni qaytib, buni cell number qildik. Okay, keldik endi miyaga. Dal maramkaga birimiz buni. ID'ga driver find element ID yoqlib send case
dep cell number. Gördük. Şuna telefon numarayı çaplandı. Kalsanlar hem de manın basqıç, manın kayınını. Malan talap o'tmay. Passworddan birini chiqarib bilaman save qilib okey. Mani qilmayli bo'ldi. Vaqt munosabati bilan. Qaysini? Mancha. Okey, işte qilaydi. Kalsanlar o'zingni qilib qilaman. Lekin mana passwordni tanqid deyli. Mesela meninkide bir qizillik chiqib oldi ajab. Sharh bergan ko'pay. Bir narsa xato yuz qo'ydim, chiqmishadi. Cell pre-number. Her sizler randomning kayniga nima qiling yana. Random check it ha. Check it. Next it. Anik ayaga qarang to'taga. 10 kursiz 10. To'xtam. Bu 3 qolganda 3 3 pre-number ga. Semikolon qo'ydim. A cellni cho'ng yozibsiz ha. Cell pre-number'dagi cellni C'ni cho'ng yozibsiz. A string nomi cellni kichik yozing. Mama. Ha. C'ni birinchi harfini amalga kichik yozinglar. To'g'risi shu. Bir yerim qizil qo'yina meniki. A duning ostiga while yozing. Du while abi. Aşkı talaş qizil yegan while yozing. Tırnak için yapın. A Türkçe aslında mı jumlaqlı mı? Jumlaq. El kattadan kichikdan. Qancha? Al 7. Okey, aniki kayniga semikolon. Çıkıdı. Okey, bol. Bizim ama o kodumuz namisi. To'xtab turing daqiqa. Men nima qilaman hozir boshda? O nim qo'ymoq bir narsa inspect qilmoqchi emaslar ya. Ha. Start sharing qilay bo'ldi. Okey. Hozir tugaydi lekin kodimiz. G'ayrat qilaylik. Okey. Amin. Ma passwordni create qildim. Boshda kendi qoldim men. Mani qilib olsangiz bo'ldi. String ya. Ma bosqichni yozing. Scannerda bezqilma to'g'rimi? Rasmiy uyuq gap. Ko'maydigan. All chars. Ben bir yetkim bu manasını kopya qildim ha. Qaranglar. Ben 26 ta beribman. Ha, ABC'ni mi? Okay. Kopya qilib ekib. Mega string deb mau create password qilganda. Ma double quotation ochib chapladim boshda. Anadan keyin cho'ng harflarni yozay bo'pti. A B C D E F G H Telefon numarini K L M N O P Q
S T U V W X Y Z. Okay, bunda bo'ldi. Endi 0 1 2 3 4 sonlarni bir etdim. Bo'pti, bundaq cheket, pash, bundaq narsalarni bir o'tay. Chunki passworddan bu narsalarni olalaydi qo'y. Ba'mini bir xil kopiya qilib avat preslarga. Okay. Yes, bu tomonlar. Müştüm double quotation açık asanlanım burada. Okay. Endi qanaqa qilmasam ya da create password qilishim kerak. Password'im meniki 12 xona olsun. Hemen bunu for loop tıklay bo'ldi. Int d null d 12'den küçük d++. Olsun. Şundan ben bir başta bir ma'nın kaynağı için bir pat ma'rifning kaynağı string password tab quruq bir tal bir stringni men quralay. Ham yerga password plus town all chars char at random next int all char length naqla naqsam bana 12 xonalik bir til pasport chiqarib turdim abi. Agar baknim qilamay qolsanglar bu videoni ko'rib turib tushuninglar bo'ldi. Ma'qul usulda password random qildik. Bu ma'qul usulni biz necha qadim ishlatib bo'ldik bayoningizda. Okay. Password chiqarib bo'ldik endi. Bayani inspect customer's password. Okay. Bir yergemde driver find element by id mabasib send case'ga passwordni biratdim. Driver find element by id MB'ga diyen bir tal men ikki tal ko'ra qo'y passwordniki bana mı nemisini biray cost plus config bakın bana qildim chiqib so'qishmay qaranglar. Belgimiz send case password o'xshash passwordni ikki qatam bilmading deb kendan bunu olurken ben save'ni basasam bo'ldi deb. Hoppa. Bitta akont quradim ben.
Yakomsa save'ni basmaylam ya da send case qilibla plus case enter qilsam bo'laverdi. Demak, bu shunda bir qatam add customer qildik. Bir qam run qilib qo'yay. Qaraylik, 10 ta akkauntdan basalamda. Biz nima create qilalamda. Bo'ldi-ku? Qaralam baqatimni men chekdi hamda. Onu qata chiqding ama shu. Shunaqa. Tugidi. Ey. Sonra exception yo'q. Exception yo'q, men bir yezib o'tay shu. Okey, ondan sonra rekord to'xtatay. Ma'qul.